assalomu alaykum aziz yurtdoshlar demak bugungi vebinarimizni boshlaymiz xudo xohlasa abituriyent loyihamiz haqida va abituriyentlarga men o'n ikkita abituriyentni tanlab olib kontrakt pulini o'zim to'lab beraman dedim o'shani shartlari haqida qanaqa abituriyentlarni men kontrakt pulini to'layman kimlarni qanaqa shartlarim qanaqa o'sha o'n ikkita bolaga to'lab berish shartim qanaqa hammasini bugun tushuntirib beraman azizlar va biz tashkil qilgan abituriyent ikkiyu nol loyihasi qanaqa loyiha biz qanday tayyorlaymiz abituriyentlarni va qanaqa universitetlarga tayyorlaymiz biz, biz o'quvchilarimizga qanaqa yo'l yo'riq ko'rsatamiz maqsadimiz qanaqa hammasini bugun vebinarda tanishamiz azizlar vebinarimizni bugungi prezentatsiyamizni boshlaymiz azizlar bugun innovatsionniy uslubda qilyapmiz an'anaviydan chekindik an'anadan chekinib hozir hiytek sistemada vebinar o'tkazyapmiz hozir buni ko'rasizlar xudo xohlasa demak buni ko'rsatib qo'yishim mumkin mana masalan hozir tekshirib ko'ramiz demak bugungi vebinarimizda abituriyent ikkiy nol loyihasi abituriyent ikki nol loyihasi o'n ikkita grant o'n ikkita grant haqida gaplashamiz to'g'ri maqsad qo'yish to'g'ri maqsad qo'yish va to'g'ri universitet tanlash mana to'g'ri universitet tanlash haqida gaplashamiz demak birinchi chiqqan davlatim bu chet el amerika bo'ldi demak kontrakt pulim uch ming dollar ko'cha kursida uch ming dollar edi o'sha şey kontrakt pulini ishlash uchun biz amerikaga ishlashga borardik and travel programmasi bor edi o'shandan uh, birinchi ikki ming o'n ikkinchi yilda de chiqqanmiz demak uydagilardan ruxsat olish juda yam qiyin bo'lgan chunki chet el davlati birinchi marta chiqishimiz uh, o'zi surxondaryodan toshkentga kelganimiz o'zi bir gap edi va chetga chiqishimiz уже uydagilarni ko'ndirishimizga ancha vaqt ketgan bu haqida yana to'xtalib o'taman uh, keyingisi amerikaga chiqib keldik universitetni to'rtinchi uh, kursda yana amerikaga ya ketdik uжe ikki marta amerikaga borib keldik undan keyin um, universitetni bitirganimdan so'ng zudlik bilan firma ochib biznes yo'liga kirganman azizlar birovni qo'liga borib oylikka ishlamaganman men universitetni bitirdim сразу biznesga kirganman va o'zimni hozir shogirdlarimga abituriyentlarimga mana shu narsani singdirib kelaman universitetni bitirgandan so'ng hech qayerga borib birovni qo'lida ishlamang deb men ta'kidlab kelaman azizlar o'shaning uchun e, bu loyiham ustoz shogird ham deyiladi abiturient ikki yu nol bu o'zimdan shogird chiqarish loyihasi undan keyin qayerga bordim hamkorlik yuzasidan moskvaga tashrif buyurdim hamkorlik yuzasidan xitoyga yaponiyaga tailandga arab amirligiga tashrif buyurdim bular hamkorlik hammasiga faqatgina biznes yuzasidan hamkorlik uchun borganman u yerdagi hamkorlar bilan hamkorlik qilish uchun ya'ni menga o'quv markaz faoliyatimdan tashqari yana qo'shimcha faoliyatlarimiz bor o'sha yuzasidan chet el hamkorlarim bilan uchrashishga borganman va e'tibor bering arab amirligida mana abiturient ikki nol loyihasi qayerda paydo bo'ldi abituriyentlarga ham motivatsiya berib ham to'g'ri yo'l ko'rsatib ham universitetni o'zim tanlash orishim va talabalik davrida talabalik davrida o'zi uzu ishlab o'zini kontrakt pulini to'lashi shart deb men o'zim shart qo'yganman bularni men qayerdan o'rganganman azizlar ikki ming o'n to'qqizinchi yilda noyabr oyida biz hamkorlik yuzasidan arab amirligiga borganimda abu dabida va dubayda arab hamkorlar bilan uchrashishga to'g'ri keldi ular bilan suhbatlashish jarayonida ular men bilan hamkorlik qilmasligini aytdi nima uchun chunki o'zbekistondan men kadr yetishtirib dubayga va abu dabiga o'sha arab mamlakatlariga yuqori urivendagi ishlarga joylashtirish masalasi bo'yicha hamkorlikka borgan edim ular o'zbekistondan olmasligini aytdi chunki bizdagi daraja hali ularni darajasiga to'g'ri kelmasligi lekin o'sha darajaga ko'tarish uchun loyihalar ishlab chiqishimiz kerakligini va o'quv markazimizni rivojlantirishim kerak ekanligini ular menga tushuntirdi ya'ni faqatgina men ingliz tilini o'rgatib yoki matematikani o'rgatib universitetga tayyorlash emas qaysi universitetga kirmoqchi kelajakda kim bo'lmoqchi qaysi sohani egallamoqchi abituriyent hammasini to'g'ri yo'l ko'rsatib to'g'ri tushuntirib yo'lini to'g'ri ko'rsatganimizdan kursa, so'ng o'sha sohaga to'g'ri tanlangan sohaga qaysi universitet to'g'ri keladi o'shani ham ko'rsatishim kerak bo'ldi universitetga kirgandan keyinchi universitetga kirgandan so'ng nima ish bilan shug'ullanadi qanday qilib o'zini kontraktini o'zi mustaqil to'lash kerak ularni ham o'rgatish kerak bo'ldi qarang e'tibor bering mana buni buniham yozadigan bo'lsak misol uchun mana birinchi o'rinda nima qilish kerak to'g'ri to'g'ri kasb tanlash kerak birinchi o'rinda birinchi o'rinda to'g'ri kasb to'g'ri kasb tanlagandan keyin o'sha kasbga qaysi universitet to'g'ri keladi keyin universitet tanlash keyin universitet tanlashdi yo'lga qo'yildi ana endi universitet tanlagandan so'ng u universitetlarni kontrakti eng arzoni yigirma sakkiz million toshkentda joylashgan chet el universitetlari eng quyi qatlamda toshkentdagi chet el universitetlari undan keyin yevropa davlati singapur malayziya davlati avstraliya davlatlari bilan hamkorligimiz bor universitetlar bilan shu universitetlarga yo'naltirish ana endi arablar bizga o'rgatgan narsa Birinci, urgettik, indi, sonyam, Töviz, okulcum, şagürtum, nima bo'ldiki birinchi to'g'ri kasbni tanlashni o'rgatdik universitetni to'g'ri tanlashni o'rgatdik ana endi universitetga kirgandan so'ng ham abituriyent mendan chiqib keta olmaydi тос o'sha meni o'quvchim shogirdim men bilan aloqasi uzilmaydi nima qilaman universitet davrida ishlab ishlab pul topish pul topishni o'rgatishimiz kerak bo'ldi ishlab pul topishni ya'ni nima uchun kerak talaba mustaqil o'zi ishlab pul topib o'zini kontraktini o'zi to'lashi shart degan biz talabni qo'ydik ming ota onani imkoniyati bo'lsin sharoiti bo'lsin lekin talaba o'zi mustaqillikka ke o'rganishi kerak mustaqil pul topishga o'rganishi ke kerak chet elda azizlar hamma talaba talabalik davrida ishlaydi hamma student mana chetda shuncha davlatni ko'rgan bo'lsam hammasida chet ellik talabalar talabalik davrida ishlaydi azizlar o'zini mustaqil o'zini uzun o'zi eplaydi bu o'sha hayotga tayyorgarlik mustaqil hayotga tayyorgarlik lekin ming afsuski bizda o'zbekchilikda qolib ketib qolgan ota ona o'zini zimmasiga olgan men bolamga o'zim universitetga kirgizaman kontrakt pulini o'zim to'layman universitetni bitirgandan keyin ham nima deydi o'zim uylantiraman o'zim turmushga beraman hammasini o'zim qilaman deb ota ona qariguncha bolani tashvishini zimmasiga olib yashaydi bu narsani biz o'zgartirishimiz kerak azizlar mana amerikada yurganimda o'n sakkiz yoshga mana o'n olti yoshdan keyin amerikani yoshlari shunaqa fikrlaydi bo'ldi endi men mustaqillikka o'rganishim kerak o'zim mustaqil ishlab pul topa olishim shart deb o'ziga maqsad qo'yadi mana bir o'sha amerikanes bilan suhbatlashganimda shunday degan bizga deydi o'n sakkiz yoshdan keyin ota onadan pul so'rash uyat deydi uylanish bo'lsin universitetga kirish bo'lsin universitet kontraktini to'lash bo'lsin ota onadan pul so'rash bizga uyat deydi o'shaning uchun biz o'zimiz mustaqil harakat qilamiz va yoshligimizdan shu narsaga harakat qilamizki o'n sakkiz yoshga chiqqanda mustaqil bo'lishim kerak degan fikr bilan yashaymiz deydi shuning uchun ham ularda rivojlanish boshqacha dunyoqarash boshqacha mana bizda abiturient ikki yu nol loyihamiz o'sha ustoz shogird loyihamizda e, studentlik davrida talaba o'zi ishlab o'zi pul topish kerak degan e, maqsadni qo'ydik undan keyinchi mana talaba demak qachon ishchi bo'lib ishlashi mumkin то есть man odam qachon ishchi bo'lib ishlashi kerak qachonki talabalik davrida chunki talabalik davrida tajriba yig'ish kerak tajriba o'rganish kerak ish o'rganish kerak pul topish kerak o'sha talabalik davrida bo'lishi kerak ana endi qarang o'sha to'rtinchi qadamimiz bu nima universitetni bitirgandan so'ng universitetni bitirgan talaba o'zini diplomini olib o'zini ofisiga qo'yish kerak bu degani demak odam biznesga yo'l boshlashi kerak biznes ana endi biz aytamiz talabalik davrida ham biznes qilsa bo'ladi deb men aytaman chunki talabalik davrida qilish mumkin bo'lgan bizneslar boriz toshkentda bemalol biznes qilsa bo'ladi masalan o'quv markaz ochish bu olan hazır ki paytaki, yani, hazır, Cüdeğen, olan opturup, talaba ham bemalol ocha oladi hozirgi paytga kelganda hozir qonunchiliklarimiz o'zgardi juda yam yengilliklar bor ikkita xonani arendaga olib turib talaba o'quv markaz ochib ikkita o'qituvchini ishga olib ish bilan ta'minlab o'quv markaz tashkil qilsa bo'ladi o'zi abedgacha universitetga borib o'qiydi abeddan keyin kelib o'quv markazni boshqaradi mana mana shunaqangi kichik biznesdan boshlanadi katta biznesmenlar ham azizlar o'sha kichkina biznesdan boshlashgan ana shu katta biznesmenni bolaligini men chiqarmoqchiman ya'ni abituriyentlik paytidan o'ninchi o'n birinchi sinflik davridan olib katta biznesga tayyorlash jarayonini ya'ni o'sha o'ninchi sinflik davridan boshlab universitetni bitirgunga qadar bo'lgan davrini qamrab olish maqsadida abituriyent ikki nol loyihani tashkil qildim azizlar demak bu loyihamda o'qigan har bitta abituriyentim biznes yo'liga ketishi kerak oddiy ishchi bo'lish emas shuni manqa yozib qo'yaylik misol uchun oddiy oddiy de ishchi deydigan bo'lsak mana shu oddiy ishchi degan narsani o'chirishimiz kerak ho'p davom etamiz men haqimda yana nima gap aytolaman demak hayotdagi shiorim qanaqa insonlarga bilim berish va ish bilan ta'minlash orqali insonlarning qadrini oshirish oliy maqsad insonlarning qadrini oshirish azizlar chunki chet elda ko'p bo'lganimiz juda ko'p narsani ko'rdik ya'ni o'zbeklar borib o'zini qadrini ushlaganlar bor o'zini qadrini qadrsizlantirganlar bor masalan rossiyaga boradigan bo'lsangiz judayam ko'p o'zbeklar o'zini qadrsizlantirgan amerikaga borsangiz o'zbeklar o'zini qadrlantirgan ya'ni yaxshi ishlar qilyapti yaxshi bizneslar bilan shug'ullanyapti amerikada yevropaga borsangiz boshqacha o'zbeklar уже qadrini ko'tarishga harakat qiladi masalan yaponiyada o'zbeklarni ko'rdim o'zini qadrini ushlagan rivojlangan o'zbeklarni ko'rdim yaponiyada ofisda ishlab yurgan o'zbeklar bilan uchrashdim mana qarang ya'ni o'zbeklik qadrini yoki o'zbekistonlik qadrini qadr qimmatni ushlagan bolalar rivojlantirgan oddiy borib yaponlar polini yuvaman yoki idishini yuvaman emas qadrini ko'targan men ham xohlayman mana shu hayotdagi shiorim şey insonni qadrini oshirish o'sha şey inson chet elga borib pol yuvmasligi uchun idish yuvmasligi uchun u nimadir kasb to'g'ri kasb tanlay olishi kerak to'g'ri universitet tanlash kerak ha deb haligi rossiyaga gastrobayderlikka yugurmasdan to'g'ri ko'pchilik aytadi pulim yo'q pulim yo'q deydi hozir sizni pulingiz yo'q hozir sizni ota onangizni puli yo'qdir lekin ertaga ham pulsiz qolmasligingiz uchun ertaga ham xuddi shu pulsizlik davom etmaslik uchun siz bugun nimadir qilishingiz kerak mana abituriyent loyihamizda mana shunaqangi biz o'rgatamiz ho'p nima deya olamiz demak moto hayotdagi moto o'z ustingda doim ishla va qadringni oshir butun target jamoamda va o'zimga shu narsani qat'iy talab qilib olganmanki har bitta target a'zosi o'z ustida ishlashi shart va o'zim ham o'zimni ustimda ishlashim shart mana mana shu hayotdagi meni motoim hisoblanadi demak hayotga islomiy maqsadim nima qanaqa islomiy maqsad qo'yganman va abituriyentlarimga o'zimni maqsadimdan kelib chiqib va o'zimni qadriyatlarimdan kelib chiqib qanaqa maqsad qo'yishni o'rgataman birinchi o'rinda o'zimni islomiy maqsadim bo'lishi shart ya'ni islomiy maqsad shunday azizlar nimaiki qilaman islom tarozisiga to'g'ri kelish kerak nimaiki qilaman bu dunyoda nimaiki qilsam islom tarozisiga tushishi shart demak ta'lim beryapmiz ziyo tarqatyapmizmi islom tarozisiga tushadimi tushadi va bu nechi yilga davom etadi mana shu juda yam muhim mana nima uchun o'quv markaz sohasini tanladim nimaga ta'lim sohasini tanladim ertaga mana universitet ochmoqchiman maktab ochyapmiz hozir tez kunlarda xudo xohlasa nima maqsadda qilayotgan ishimiz doimiy bo'lishi uchun ertaga men qachon dunyodan ko'z yumishimni bilmayman shuning uchun ham harakat qilyapmanki men qilgan ishlar mendan keyin ham yashasin mana bizneslarni ichida ta'lim sohasi menga shunaqangi ko'p mos keldiki mana shu islomiy maqsadimga ta'lim sohasi juda ko'p mos keldi ya'ni men qachondir olamdan o'tib ketganimda ham men qurgan maktab men qurgan o'quv markaz va men qilgan universitet buzilib ketgunga qadar menga savob yetkazib turishi kerak mana mana shu maqsadda islomiy maqsad qo'yilgan azizlar demak keyingisi ustozlarim kim Uh, demak amerikalik bo'yicha robert keyasaki ularni kitoblarini endi yani, virtualniy ustoz deymiz bu narsani biz robert kiyasakini bor ta'limotini o'rganib uni kitoblarini o'qib ulardan ko'p narsa o'rganganman azizlar va shularni o'rgatyapman abituriyentlarimga abituriyent no loyihamdagi trening kurslarim asosan shu robert kisakin ta'limotiga asoslangan azizlar ho'p keyingisi Brian Tracy, Tony Robbins, bular hammasi amerikalik uh, nimalar psixolog va trenerlar ularni doimiy o'qiganman kitobini va kuzatganman o'zbekistondagi ustozlarim biznes sohasida ibrohim gulyamov juda yam zo'r inson biznesni qanday qilib rivojlantirish va uni sistemalashtirish bo'yicha ustozim ibrohim aka gulyamov demak psixologiya bo'yicha muslim aka xoldorov psixologiyani ham o'rganganmiz azizlar nima uchunki biz birovga ta'lim beryapmizmi psixologiyani bilishimiz shart va abituriyent loyihasida shu narsa yo'lga qo'yilganki ong osti bilan ishlash insonni boshqa insonni ongini rivojlantirish uchun azizlar psixologiyani bilishim shart bo'lganligi uchun psixologiyani ham o'rganganman keyingisi ixtiyor do'smetov mana yaqinda paydo bo'lgan ixtiyor do'stmetov bilaularni ham kitoblarini o'qib ulardan ham ancha narsa o'rganyapman azizlar va abituriyentlik paytimda psixologiyaga gəy borganim bu norbekov mirzakarim norbekovda kimlar eshitgan bitta plyus qo'yib olinglar mana shu meni ustozlarimni eshitgan insonlar bormi ibrohim aka gulyamov muslim aka xoldorov mirzakarim norbekov shularni eshitganlar bormi mana shulardan men ancha bilim o'rganganman azizlar va o'sha o'rgangan bilimlarimni hammasini abituriyent ikkiyu nol loyihamda o'rgataman ya'ni abituriyent kino loyihasida o'zimni dars o'taydigan darsim bor o'shanda hammasini o'rgataman hozir ularni men sizlarga birma bir sanashim mumkin bo'ladi demak bu loyiha kimlar uchun qisqagina o'tib ketamiz demak kommentlarda qo'yapmizmi kommentga ustozlarimiz kim eshitgan chatni ochib tak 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 eshitganlar plyus qo'yinglar eshitmaganlar minus qo'yinglar bizni ustozlarni eshitmaganlar eshitmaganlar ham bor ekan eshitmaganlar ham bor ekan azizlar demak internetlardan bir izlab ko'rsalaringiz bo'ladi social mediada ustozlarim hammasi bor bo'ldi chatni yopib qo'yamiz azizlar davom etamiz demak bu loyiha kimlar uchun asosan o'ninchi va o'n birinchi sinflar uchun mo'ljallangan bu loyiha va o'tgan imtihonda yiqilganlar bo'lsa ularga ham mo'ljallangan yoki mahalliy universitetlarga oddiy universitetlarga birinchi kurslikka kirganlar bo'lsa va universitetini перевод qilaman ya'ni boshqa universitetga ko'chiraman degan insonlar bo'lsa ular ham bizga mijoz bo'lishi mumkin hozir mana yozishyapti to'qqizinchi sinflar sakkizinchi sinflarni ham olasizlarmi ularni olyapmiz hozir abituriyent loyihamizni to'qqizinchi va sakkizinchi sinflar uchun alohida yo'nalish qildik ya'ni o'n ikki oylik tayyorlov kursini qilganmiz o'sha kursga olamiz o'sha abituriyent loyihasi faqat o'n ikki oyga cho'zilgan abituriyent o'ninchi o'n birinchi sinflar uchun o'n oylik dastur sakkiz oylik darslar bo'ladi va ikki oylik kasbiy ta'lim yo'nalishi bo'ladi o'n oyga mo'ljallangan kurs bu sakkizinchi va to'qqizinchi sinflar uchun biz alohida o'n ikki oylik kurs qilganmiz azizlar demak qarang bu loyihaning asosiy maqsadi nima mana yana bitta takrorlab o'tib ketaylik ya'ni improve your self value ya'ni o'z qadringni oshir mening target o'zimning shaxsiy maqsadim va target jamoamning maqsadidan kelib chiqib abiturient loyihasiga maqsad qo'yilgan demak o'zimizda misol uchun o'zbekiston yoshlari yoshlar yöşlər jamiyatda o'z o'rnini topishiga va muvaffaqiyatga o'z o'zi mustaqil erishishiga ko'maklashish e'tibor bering yoshlar o'zi muvaffaqiyatga mustaqil erishishi kerak birovning yordami bilan emas ya'ni ota onaning ko'magi ota ona to'lab berdi pul berdi faqat pul berdi pul berdi emas o'zi mustaqil erishishiga maqsad qo'yilgan e, keyingisi abituriyentlarni chet el universitetlariga yoki toshkentdagi chet el universitetlarining filiallariga tayyorlash va o'zimizning konsalting xizmatlari orqali chet el universitetlariga o'qishga kirishga va talaba vizasini olishga amaliy yordam berish abiturient ikki uno loyihasida o'qigan barcha abituriyentlar bizning konsalting xizmatimiz ya'ni chet el universitetlariga viza olib berish yordami va universitetga topshirish universitetlardan scholarship deydi ya'ni grantlar yutish xizmatlarimizdan bemalol foydalanishadi bu bonus sifatida beriladi ho'p yana bitta asosiy maqsad talabalik davrida va talabalikdan so'ng yaxshi daromad topish hamda kichik biznes bilan shug'ullanish mana boya aytganimdek biznes bilan shug'ullanishi maqsad qilingan abituriyent ikki de o loyihamizning asosiy maqsadlari mana shulardan iborat to'g'ri kasb tanladik universitet to'g'ri tanladik universitet deganda chet el universitetlari yoki toshkentdagi chet el universitetlari va universitetga chet elda o'qiysizmi toshkentda o'qiysizmi farqi yo'q ishlab pul topish kerak ishlab pul topish shart va to'rtinchisi biznes yo'lida ketish ho'p keyingisi demak abituriyent qanday maqsad qo'yishi kerak demak suhbatimizni boshida aytdim to'g'ri maqsad qo'yishhim to'g'ri kasb tanlash va to'g'ri maqsad qo'yish mana endi qarang men sizlarga hayotiy misollar bilan keltirib beraman o'zlaringiz tushunib olasizlar qaranglar demak birinchi kasb tanlash so'ng o'qib yurtini o'zi mahalliy tanlash buni aytdim hop maqsadda halollik va islomiy bo'lishi shart demak har qanday abituriyent oldiga qaysi sohani tanlamoqchi qaysi universitetni tanlamoqchi birinchi o'rinda tanlagan sohasida halollik va islomiy bo'lishi shart chunki alhamdulillah biz musulmonmizmi demak biz tanlaydigan soha ham islomiy bo'lishi shart qarang bir abituriyentdan so'raganimda bundan bir ancha yil bo'ldi avтодорожный universitetiga dokument topshiribdi bitta abituriyent nima uchun aynan avtoдорожный universitetiga sen dokument topshirding desam kelajakda de gai bo'lmoqchiman deydi va ko'chada turib har kuni yaxshi pul topaman deydi qarang maqsadni o'zida hali universitetga kirgani yo'q hali gai bo'lgani yo'q lekin maqsad qilayotgan niyat halol emas ya'ni topayotgan oylikni pora orqali olib oilasini boqmoqchi va oson yengil yo'l orqali oilani tebratmoqchi mana shu narsadan qaytarish demak siz qaysi yo'nalishda ketmoqchisiz hop gai bo'lmoqchidirsiz lekin pora maqsadida emas boshqa yo'naish qiling niyati to'g'irlang yana bir holat bir abituriyent jahon tillari universitetiga dokument topshiribdi nima uchun aynan jahon tillariga topshirding desak bitirgandan so'ng universitetda o'qituvchilik qilmoqchiman deydi nimaga aynan universitetda nega maktabda emas nega boshqa joyda emas aynan universitetda o'qituvchilik qilmoqchisan desak nima deydi universitetda o'qituvchilar sessiya paytida bitta moshina minar ekan deydi yo'g'e bo'lmagan gap desak yo'q deydi universitetda o'qituvchilar o'quvchilardan sessiya paytida yaxshigina pul yig'ishtirib olar ekan bolalar o'qisa o'qimasa pul yig'ib olar ekan shunaqa o'qituvchi bo'lmoqchiman deydi qarang maqsadni o'zida halollik yo'q porani umid qilib pora umidida o'qituvchilik kasbini tanlayapti lekin azizlar o'qituvchilik bu shunaqangi sharafli kasbki bu narsani harom yo'lga ishlatish mumkin emas lekin abituriyent endi qanaqa ustozdan ta'lim olgan bilmayman yoki kim unga o'rgatgan atrofdagilar nima deb o'rgatgan bilmadim lekin bu abituriyentni maqsadini qarang universitetda dars berib yaxshigina pora olaman deydi mana shu yo'ldan qaytarish azizlar ertaga abituriyent qaysi sohani tanlayapti mana qaysi kasbni tanlayapti u kasbga islomiy ko'z bilan qarash kerak halol pul topishni maqsad qilish kerak porani evaziga emas yoki yana bitta bunga misol aytishim mumkin oldin ko'p bo'lgan bu narsa yuridik universitetga topshirganlar aksariyati pul bilan kirardi oldin va pul bilan kirgandan keyin pul bilan bitirardi ishga kirgandan keyin o'sha sarflagan pulini ishdan chiqarib olardi achchiq bo'lsa haqiqat bor narsa bu oldin o'ttiz ming dollar edi yuridik universitetga kirish bitirish ham yana qanchadir pul bitirgandan so'ng ishga kirish ham qanchadir pul kirgandan so'ng uni boyagi talabani birinchi miyasidagi fikr nima bo'ladi o'qishga kirganda o'qigan paytida ishga kirgan pullarini tezlik bilan qaytarib olish bo'ladi va poraga mudkasidan ketib qolardi hozir endi vaziyat o'zgardi lekin o'sha abituriyentlarni shu fikrdan qaytarish maqsadi porani maqsad qilmaslikni qaytarish shuning uchun ham oddiygina qilib hammani biznesga yo'naltirish biznesda hech qanaqa siz pora haqida o'ylamaysiz kimgadir pora berish pora bilan oylik boqish oila boqish ular yo'qoladi faqatgina biznesda halol yo'lni tanlash kerak tanlagan biznesingiz halol bo'lishi kerak ya'ni misol uchun mana qaysidir talaba kafe ochmoqchi kafesida nima deydi bittasini suhbatlashganimizda agar men spirtli ichimlik kafega qo'ymasam menga mijoz kirmaydi deydi qarang fikrlash qanaqa biznes qilmoqchi lekin biznesida harom aralashtirmoqchi agar o'sha haromni qo'shmasa savdosi bo'lmas ekanmish qarang fikrlashni xato ekanligini yana bitta misol hozir mana yoshlar ko'p mukkasidan ketib qolyapti nima deydi Forex degan narsa bor Trading, forex degan narsa bor Forex ga pul tikib noutbuk kompyuter tagida o'tirib o'sha qaysidir kompaniyaning aksiyasiga pul tikib aksiyasi narxi ko'tarilganda sotib narxi tushganda sotib olib mana shunaqa pulni aylantirishni yo'lini o'rganishyapti bir xillar buni noto'g'ri talqin qilyapti ya'ni bu halol deyapti islomga to'g'ri keladi deyapti lekin azizlar Forex'da siz qaysi kompaniyaga pul tikyapsiz u kompaniya biznesi halolmi tasavvur qiling bittasi bilan suhbatlashganimda forexga aralashib qolgan va apple kompaniyasiga deydi aksiyasini sotib olyapman deydi apple kompaniyasini aksiyasi o'sib boryapti o'shaning uchun u kompaniyani aksiyasini sotib olyapman men bir oyda falon pul yutib olyapman deydi foyda qilyapman endi savol apple kompaniyasining biznesi yuz foiz halolmi sizga berayotgan foydasi yuz foiz halol biznesdanmi degan savol kim to'g'ri javob bera oladi o'sha forexni professional professional otasi ham halol halol emasligini aytib bera olmaydi chunki apple kompaniyasi o'zini kelayotgan daromadlarini yuz foiz halol ekanligini o'zi ham tasdiqlamaydi nimaga kim javob beradiki apple kompaniyasi ribodan pul olmasligini qaysidir kompaniyaga pul tikib qo'yib undan foizdan daromad olmasligiga kim javob beradi kim kafillik bera oladi forexda hali halol bizneslari bor lekin hali bizga kirib kelmagan uni sukuk deyiladi unaqa aksiyalar bor halol aksiyalar ular sukuk deyiladi hali ungacha hali yetib borganimiz yo'q shunday ekan hozir abituriyentlar yoki talabalarga men maslahat berardim va tavsiya berib qo'ygan bo'lardim siz qilayotgan ishingiz qayerdan daromad olmoqchisiz ko'ziz halolligiga yetmaydimi ikkilanyapsiz shubhaingiz bormi qilmang u ishni bir so'm toping halolini toping lekin tredingda zo'r pul kelar ekan deb turib tredingga foreksga qiziqib qolib unga pul tikib turib tikkan joyigizni halol haromligini bilmaydigan bo'lsangiz u joyga pul tikmang mana men abituriyentlarimga mana shunaqangi to'g'ri halol maqsad qo'yishni to'g'ri yo'l tanlashni o'rgataman azizlar mana shu abdurin ikno loyihamda mana shularni o'rgataman ho'p keyingisi setiviy marketing yana bitta misol biznes yo'lidaman deydi talabalar lekin setiviy marketingga aralashib qolgan setiviй marketingni siz yuz foiz islomiyligini bilsangizgina qiling setiviy marketingni to'qson to'qqiz foizini bilasizki bu piramidaga qurilgan moliyaviy piramida bor setivi marketingda o'shaning hisobiga halol hisoblanmaydi bu narsalarni men qayerdan bilaman Forex haqida setviy marketingni halol emas ekanliglarini qayerdan bilaman azizlar islom moliyasidan ozgina tushunchamiz bor ustozlarim bor xudoga shukr, alhamdulillah bular haqiqatan endi biznes qilyapmizmi biznesni halol qilish uchun islom moliyasini ham o'rganishimiz shart ekan azizlar shunchaki biznes ochib turib uni biznes qilish bu muhim <muchimimaz>. emas uni halol haromligi muhim ekan o'shaning uchun o'zimiz ustimizda ishlaganmiz ya'ni o'zim o'rganganman o'zbekistonlik ustozlardan va malayziyalik islom moliyasi sohasida mutaxassislarni treninglariga qatnashib bu narsalarni o'rganganman azizlar o'shaning uchun bemalol ayta olamanki forex treninglar сет marketinglarga aralashmang uni yuz foiz halol ekanligini bilmaysizmi aralashmang mana mana shu narsani uh, shu meni vebinarimdan bugungi vebinarimdan hech bo'lmasa mana shu narsani qat'iy ushlab oling maqsadni halol qo'ying bo'ldi bu buyog'i sizga ko'rinaveradi niyatni halol qilsangiz maqsadni halol qilsangiz sizga yo'l ochilishni boshlaydi hozir pulim yo'q imkoniyatim yo'q deganlar ham maqsadni to'g'irlasin maqsadni kattaroq qo'ysin yo'llar ochilishni boshlaydi ho'p keyingisi uh, demak abituriyent maqsadni qanaqa va studentlar qanaqa qo'yish kerak yana bir narsa farzand tarbiyalasin tarbiyasini o'ylab qadam bosish kerak har bitta abituriyent va student ertaga farzandiga qanaqa tarbiya berishini hozirdan his qilishi kerakda keyin qadam tashlash kerak agar siz oson yo'l bilan universitetga kirishni maqsad qilsangiz ertaga farzandingizga nima deysiz universitetga tayyorlanma mana oson yo'l bilan kirasan deysiz yoki siz oson yo'l bilan deylik super kontrakt bilan o'qishga kirdingiz yoki qozog'istonga topshirib o'zbekistonga perevod qildingiz g'irrom yo'lini ishlatib va farzandingizga aytyapsizki sen yaxshi o'qishing kerak sen zo'r o'qishing kerak kalnang bilan o'qishga kirishing kerak deysizda farzandingiz so'raydi dada siz qaysi yo'l bilan kirgansiz universitetga siz o'shanda universitet nima deysiz a men ozgina g'irrom ishlatib universitetda o'qib chiqqanman sen g'irrom ishlatma desangiz farzandingiz nima deydi otam shu ishni qilgan ekan men ham shu ishni qilamanda degan fikr kelib qoladi farzandga shunday ekan farzandingizni tarbiyasini studentlik paytidan abituriyentlik paytidan o'ylashni boshlang ertaga farzandingizni oldida tiliz nima deydi yuziz shuvut bo'lib qolmaslik uchun men abituriyentlarimga nima deyman hozirdan o'ylanglar ertaga farzandga tarbiya berishni hozirdan o'ylab qadam bosinglar qadaminglarni to'g'ri bosinglarki ertaga yuzigla farzandni oldida shvut bo'lmaslik uchun mana azizlar men abituriyentlarmga qanaqa maqsad qo'yishni o'rgataman demak o'z ustida ishlashni maqsad qo'yish kerak demak studentlik paytida universitetga kirdik mana universitetga kirdik to'g'ri ki, kasb tanladik universitetga kirdik o'z ustida ishlash kerak ya'ni ishlab pul topish kerak tajriba yig'ish kerak mana bir xil studentlar ish so'rab keladi bizdan talabalik davringda biron joyda ishlaganmisan tajriba orttirganmisan desam yo'q aka deydi talabalik davrida boshimni ko'tarmasdan o'qiganman deydi va zo'r o'qigan ekansan nima maqsadda o'qiding desa zo'r ishchi bo'lish uchun o'qiganman deydi achchiq bo'lsa haqiqat yana bir mana moliya universitetida o'qiydigan bir talaba bilan suhbatlashib qolgan nima maqsadda moliya universitetiga kirding desam zo'r buxgalter bo'lmoqchiman deydi a demak sen zo'r ishchi bo'lar ekansanda desam ha to'g'ri aytasiz deydi maqsad qarang talaba maqsad qo'yyaptiki zo'r ishchi bo'lishga keyin ke, unga aytdim undan ko'ra maqsad qo'ygin to'rtta buxgalterni ishga olib ish bilan ta'minlab ularni ustida ish beruvchi bo'laman deb o'ylagin senga o'sha yo'l ko'rinishni boshlaydi talaba ishchi bo'laman deb harakat qilsa unga ishchilik yo'li ko'rinadi agar ish beruvchi bo'laman deb harakat qilsa azizlar ish beruvchi yo'li ko'rinishni boshlaydi hammasi ham sizni qilayotgan niyatingizga va amalingizga bog'liq bo'ladi mana o'shaning uchun talabalik davrida shu narsani o'ylash kerak ustida ishlash kerak mayli talabalik davrida ishchi bo'ling bemalol lekin universitetni bitirgandan so'ng emas ho'p abituriyentlik shaxsiy rivojlanish birinchi qadam bizda shunaqa e, menda shunaqa nima bor abituriyentlik bu shaxsiy rivojlanishi birinchi qadami abituriyentlik paytida studentdek fikrlar student bo'lganda biznes egasidek fikrlar deb doim ta'kidlayman nima uchun chunki ko'plab studentlar o'sha chet el universiteti masalan singapurskiyda ham ham o'qigan ko'plab studentlar nima qiladi chiqqandan keyin ishchi bo'lib yuraveradi chunki ularni fikr hayolida universitetda o'qigan narsalarimiz hayotda kerakemas degan tushuncha bor e universitetda o'rgandik lekin hayotda ishlatmaymiz degan tushunchasi bor lekin men aytaman nima studentlik paytida biznes egasidek ertaga men universitetni bitirgandan keyin biznes qilaman deb fikrlagan talaba darsda qanday o'tiradi o'qituvchidan bor fikr hayolda oladimi bilimini sug'urib olishga harakat qiladimi o'rganayotgan narsasini ertaga biznesda ishlataman deb o'rganadimi zo'r ishchi bo'laman degan talaba qanday bo'ladi men zo'r oylik olishim kerak men zo'r ishchi bo'lishim kerak deb o'qiydi men biznes qilaman degan odam bo'lsa ertaga biznesimni qo'llayman deb o'qiydi mana farqi azizlar xo'p keyingisi talabalik davri bu shaxsiy rivojlanish davri <laughs> va talabalik davrida faqatgina o'sha shaxsiy ehtiyojlari uchungina ishlab pul topish kerak talaba qanaqadir katta pulni maqsad qo'yish kerak emas o'zini ustida ishlash va kontrakt puliga yetadigan darajada pul topish kerak bo'ldi qolganini o'zini ustida ishlash kerak talabalik davrida aziz hozir mana bizni kuzatib turgan talabalar siz ujе o'quv uh, yurtiga kirib bo'lgansiz universitetga kirgansiz universitetga kirgan bo'lsangiz ana endi siz o'ylashni boshlang siz kuchli ishchi bo'lmoqchimisiz yoki biznes sohasida ketmoqchimisiz hozirdan fikrlashni boshlang va o'zingizni ehtiyojingizga yarasha pul topishni o'rganing menda bir voqea bo'ldi <coughs> sentyabr oyida adashmasam vodiydan bir ota onamiz keldi ona keldi farzandi bilan birga begzodjon <laughs> dedi biz maslahat bering bir maslahat bering nima qilay dedi ho'p nima bo'ldi desam o'g'lim deydi mana inha universitetida birinchi kursni tugatdi va hozir ikkinchi kursga o'tdi yigirma sakkiz million kontraktni birinchi kursligini o'zim to'ladim karantindan oldin ishim yaxshi edi va o'zim bemalol to'ladim lekin ıı, karantindan so'ng karantindan so'ng ikkinchi kursiga yigirma sakkiz million pul topib bera olmayapman va o'g'limni universitetini olib oddiy mahalliy universitetga o'zgartirmoqchiman mahalliy universitetda sakkiz million ekan kontrakt inha universitetida yigirma sakkiz million ekan kontrakt nima maslahat berasiz men boshqa yechim topolmayapman dedim men nima dedim talabaga yuzlandim ielts dan nechchi olganding kirguncha dedim olti yarim olganman dedi universitetga kirguncha ieltsdan olti yarim ball olib kirgan ekan universitetga kirganingdan so'ng birinchi kursligingda ustingda ishladingmi o'zingni rivojlantirish uchun nima qilding desam insitutga borardim yotoqxonaga borardim institutga borardim yotoqxonaga borardim faqat o'qidim deydi ho'p ieltsingni oshirishga biron bir harakat qildingmi desam yo'q dedi intitutda darsini qilardim yotoqxonaga borardim institutga yotoqxonaga nimaga unaqa qilding desam chunki e, onam aytdi faqat o'qigin men kontrakt pulingni to'layman men sen o'qigin faqat deganiga men faqat o'qidim deydi ijodiy yo'nalish ijodiy yo'nalishda ham biznes haqida o'ylang ijodiy yo'nalishda nima biznes qilish mumkin shu haqida o'ylang ishchi bo'lish emas ijodiy yo'nalishda ham ishchi bo'lmang qanaqa sohani ayting men sizga aytaman biznesi bor ho'p demak boyagi ona haqida demak nima bo'ldi demak bolani qarang oddiygina savol javob birinchi kursligingda nima qilding o'zingni ustingda ishladingmi ieltsngni oshirishga harakat qildingmi yo'q dedi ana endi yana bitta savol atrofingda kursdoshlaringdan kimdir o'zi ishlab o'zi kontrakt pulini to'layadimi desam o'ylanib turdida ha bor unaqa kursdoshlarim bor dedi o'zlari ishlab o'zlari kontrakt pulini to'lashdi dedi senda nima kamchilik bor shunday qilishingga dedim o'zing mana bo'lsa bir universitetda haftada uch kun o'qiysan uch kuning bekor bo'lsang ertabdan kechgacha o'qish yo'qku universitetda тем более o'sha inha universiteti chet el universitetlarida bitta semestrga uchta yo to'rtta fan o'qiladi qolgani bekor o'zbekistonni institutiga o'xshab o'n beshta fan o'qilmaydi nima qilding deyapman onasi yig'lab yubordida ishonasizmi ona yig'lab yuboryapti shunaqa eh menda ayb bo'lgan ekan bekzodjon deydi nimaga men deydi farzandimga mustaqillik bermadim aytdim nimaga siz bo'yningizga oldingiz kontrakt pulini to'lashga mana ieltsdan olti yarim oldi toshkentda sharoitida olti yarim iels bor studentlar eng kamida uch million so'm oyiga topa oladiku uch million pulni o'quv markazi xohlagan bir o'quv markaziga borsa bir ozgina o'zini ustida ishlasa shu olti yarimini hech bo'lmasa yetti qilish mumkinku ieltsdan yetti olish yetti yarim qilish harakatga bog'liq ozgina mehnat qilib ozgina harakat qilib turib shu bola ham kontrakt pulimni o'zim to'layman deb harakat qilganda edi hozir onasi kelib yig'lamagan bo'lardi o'shaning uchun bizni kuzatib turgan aziz ota onalar farzandingizga bering imkoniyatni o'zi kontrakt pulini to'lasin mana kechagina bir uh, moliya universitetida de o'qiydigan bir yana boshqa bir talaba bilan gaplashib qoldik ukasini bizga abituriyent loyihasiga olib keldi akasi moliya universitetida birinchi kurs kontrakt pulingni to'lash uchun sen nima qilyapsan desam hech narsa qilmayapman deydi kontrakt pulim bor yo'g'i sakkiz million qanchadir bo'lsa otasi aytyapti men to'layapman kontrakt pulini deydi u faqat o'qisin deydi u sakkiz million pulni topolmaydigan talaba bir yil davomida 8 million yoki 9 million pulni topa olmaydigan talaba ertaga qancha pul topadi azizlar endi sakkiz millionni o'n ikki oyga bo'ling nechi puldan tushadi men abituriyent ikki yu loyihamda eng arzon kontrakt 28 sakkiz million men tavsiya beradigan universitetlarni kontrakti yigirma sakkiz eng qimmati o'ttiz sakkiz million eng arzoni yigirma sakkiz million mana shu o'ttiz sakkiz millionni ham yigirma sakkiz millionni ham talaba o'zi topishini men ko'rsatib beryapman oyiga bo'lib beryapman o'n ikki oyga bo'lyapman nechi puldan tushyapti ieltsdan yetti oling deyapman yetti olib turib bemalol to'rt besh million pul topsa bo'ladi azizlar uch millionini kassa qilsin ikki millionini o'zini ehtiyojiga ishlatsin mana talaba bemalol kontrakt pulini to'lasa bo'ladi o'zim to'laganman va atrofimdagilarni shunga sharoit yaratib berganman ishlab topgan oyligiga kontraktini bemalol to'lashyapti şey mendi jamoamda ishlayotganlar i̇şte shunday ekan azizlar bizni kuzatib turgan talabalar bo'lsa qarang o'zizda haligi nima deydi har bir insonni o'zini g'ururi bo'lishi kerak har bir insonni o'g'il qiz bo'lsin farqi yo'q o'zini g'ururi bo'lishi kerak ota onaga osilib qolmaslik kerak ming boy oilani farzandi bo'lsin farzand mustaqil yashashni boshlash kerak qayerda yozib qo'yibdi ota ona abadiy ota ona abadiy abadi sizga yetkazib beradi pulni bir xil ota onalar ko'rganmiz tayyor biznes qilib beradi farzandiga robert kesaki aytadi farzandingizga baliq bermang baliq tutishni o'rgating deydi ya'ni tayyor biznes bermang farzandingizga biznes qilishni o'rgating o'zi biznes ochishini va biznesga pul topishni o'rgating deydi mana qarang azizlar vavilonning eng boy odam kitobida ham xuddi shu narsa yozilgan tayyor farzandingizga tayyor pul bermang qarang eng qadimgi juda kuchli bo'lgan vavilion davlatida boy odamlar farzandiga qanaqa tarbiya berishgan qo'liga pul bermagan pul topishni o'rgatgan va topgan pulini yig'ishni o'rgatgan yig'ib pulni yig'ib turib uni to'g'ri yo'nalishga aktivga sarflashni o'rgatgan azizlar mana biz loyihasida aynan man okup, mana shu kitoblarni hammasini o'qib tahlil qilamiz mana hozir juda yam men xursandman mana abituriyent loyihasini noyabr oyidan boshlagan bo'lsak hozirgi kungacha abituriyentlarim robert kasakining boy ota kambag'al ota kitobini ham o'qib tugatdi vavilonnik eng boy odam kitobini ham o'qib tugatdi deganizlar hozir meni har bitta abituriyentimdan so'rasangiz aktiv nima passiv nima boy ota farzandiga qanaqa tarbiya beradi kambag'al ota farzandiga qanaqa tarbiya beradi bemalol har bittasi aytib bera oladi xudoga shukur hammasi mana shu narsani kitobini o'qittirdim va birgalikda kitobni men tahlil qilib berdim abituriyentlarimga hozirgi abituriyent bu maqomidagilar studentlardan yaxshi fikrlaydi ertaga bular student bo'lganda uje biznes egasidek fikrlashni boshlashadi azizlar bizni loyihamiz mana shundan iborat universitetga kirgandan so'ng ham men bollarni qo'yib yubormayman universitetga kirgandan keyin har oyda men yig'ib turamanda mana biznes deydigan o'sha biznesni qilish uchun ularga kim kerak biznesni qilish uchun ularga azizlar mentor kerak bu hozir zamonaviy tilda mentor deyiladi zamonaviy tilda mentor deyiladi bu aslida biznesdagi ustoz mana mana shu mentorlikni men bo'ynimga olyapman demak har oyda biz ıı, biznes choyxona degan <coughs> proyektimiz bor ya'ni biznes klub bo'ladi buni mahalliy tilda biznes choyxona deyiladi o'sha biznes choyxonada har oyda har oyda yig'ib turib mendan chiqqan shogirdlarim nima ish qilyapti qancha pul topyapti kim qayerda qaysi davlatga ketdi nima o'rganyapti qaysi sohada ketdi suhbatlashib turamiz fikr almashib turamiz yo'l yo'riq ko'rsatib turamiz va bu biznes choyxonamizga muvaffaqiyatga erishgan biznesmenlarni chaqirib treninglar o'tkazib turamiz mana hozir infaktor rivojlanyapti to'g'rimi o'zbekistonga ham o'sha treninglar kirib keldi hozir mana har xil biznesda muvaffaqiyatga erishgan insonlar treninglar qilishyapti men shu narsani yanayam qamrab olgan holda har bitta mendan chiqqan abituriyent ya'ni shogird ertaga men bilan aloqasini uzmasligini ta'minlamoqchiman aloqa uzmasligi uchun men nimadir berishim kerak bo'ladi ya'ni o'sha mentorlikni tavsiya beryapman treninglar qilib turamiz demak e, kim meni sohamni ya'ni o'quv markaz ilm berish sohasini tanlasa butunlay o'quv markaz ochish va uni rivojlantirish bo'yicha barcha bilimlarni o'rgatyapman mana mana shunaqangi loyiha bu ho'p keyingisi e, bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi demak keyingi prezentatsiyamizda bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi demak bu loyihada o'rgatiladigan mana birinchisi bu trening kurslari ya'ni biznes trening kurslari buni shaxsan o'zim olib boraman o'ttizta biznes trening kurs qilganman o'ttiz xil mavzuda to'g'ri kasb tanlashi uchun to'g'ri universitet tanlashi uchun talabalik davrida ishlab pul topishi uchun to'g'ri biznes yo'lini qilish uchun azizlar o'ttizta dars trening qilganman ana shu treningda mana shularni o'rgataman undan keyin minimonika kursimiz bor ielts minimonikani bilasizlar bu miya faoliyatini rivojlantirish uchun kerak bizga ielts kurslari mana ielts kurslari xohlagan o'quv markazingizda bor hamma joyda ielts kurslari bor va bizni abituriyent universitetga kirish uchun biz aytgan universitetlarga kirish uchun bizga ielts kerak bo'ladi shuning uchun biz bu loyihada ielsni mukammal darajada o'rgatamiz ya'ni maqsad eng kamida yetti yetti yarim olish maqsadida o'rgatamiz matematika va logika matematika va logika biz tanlagan universitetda bormi yo'qmi farqi yo'q matematikani biz majburiy o'rgatamizki ertaga bizni to'g'ri kasb tanlashi studentlik paytida pul ishlashi va biznes yo'nalishiga ketish uchun biznesga kirmoqchi bo'lgan har qanday insonni logikasi kuchli bo'lishi kerak azizlar logika ya'ni biznesmen bu kim bu loyiha qiladigan tasavvur qilib ki, fantaziya qiladigan inson biznesmen bo'la oladi fantaziya olmaydigan nima uh, deydi risk deydiku o'zbekchasi nima bo'ladi riskni tavakkal olmaydigan inson biznesga kirolmaydi inson tavakkal qilishi uchun fantaziya qila olish kerak fantaziya qilish uchun logika bo'lish kerak logikani rivojlantirish uchun matematika kerak o'shaning uchun azizlar matematika bu loyihamda majburiy o'qitiladi ba'zi universitetlar masalan vesministr universiteti matematika imtihoni bor bu само соbоy demak matematika imtihoniga tayyorgarlik ko'riladi ana endi trening kurslari bo'lyapti minimonika kursi bu o'sha ieltsdan yaxshi so'z yodlashi va Uh, ma'lumotlarni zo'r eslab qolishi uchun minimonika kursini tashkil qilganman va matematika va logikaga ham ta'sir qilganligi uchun minimonikani o'qigan abituriyent bilan minimonika o'qimagan abituriyent o'rtasida farq katta ekanligini ko'zim bilan ko'rganimdan so'ng minimonikani abituriyent loyihasiga majburiy qilib kirgizganman azizlar va hozirgi kunda abituriyentlarni minimonikani o'qigan abituriyentlarim ancha uh, nima deydi minimonika kursidan ruschasiga доволен deydiku o'zbekchasiga nima deydi доволен minnatdor bo'lib turibdi hozir shu bekorga qo'shilmagan azizlar ana endi e'tibor bering universitetga kirdik nima qilamiz qaysi universitetlar degana toshkentdagi chet el universitetlari va chet eldagi universitetlar yevropa malayziya singapur avstraliya endi amerikani kontrakti qimmat kanada variantlarimiz ham bor e'tibor bering koreyaga men tavsiya bermayman xitoyga tavsiya bermayman rossiyaga umuman tavsiya bermayman universitetga rossiyaga topshirishga umuman tavsiya bermayman Belarusiyalarga, eski sssrga umuman tavsiya bermaymiz azizlar. faqat yevropa rivojlangan davlatga qadam qo'ying nima uchun rossiyada ham 4 yil umringiz ketadi universitetga yevropaga ham 4 yil umringiz ketadi universitetga ertaga siz biznes qilmoqchimisiz yevropadan ideya olib keling va o'zbekistonga qaytib yaxshi biznes qiling rossiyada nimani o'rganib kelasiz e'tibor bering rossiyada o'qigan o'zbekistonlik yurtdoshlarimiz kim bo'lyapti nima bo'lyapti unday e'tibor bering chunki rossiyadagi rivojlanish bilan u yerdagi atmosfera bilan yevropadagi rivojlanish yoki oddiy malayziyadagi rivojlanish bilan rossiyadagi rivojlanishni ancha farqi bor azizlar o'shaning uchun ham men rossiyaga umuman yoqtirmayman odamlar rossiyaga o'qiyman desa ham harakat qilaman imkon qadar polshada o'qigin malayziyada o'qigin deyman ho'p keyingisi mana o'sha universitet paytida ishlab pul topish uchun ularga nima kerak kasbiy ta'lim kerak qanday qilib pul topamiz desa talabalik davrida nima ish qilib pul topishimiz mumkin birinchi o'rinda ingliz tilini yaxshi o'rganib turib ingliz tilidan dars berish kasbiy ta'limda men e, amerikaning shedowing sistemasi orqali biz ingliz tilini o'rgatamizmi o'sha ingliz tilini o'rgatish metodikamizni abituriyentimizni qo'liga tutqazamiz mana sizga metodika va o'zimni o'quv markazimda ustozlarga shogird bo'lib tushib kasbni o'rganadi va bemalol ertaga dars berishi mumkin bo'ladi va meni vadayim va'dam bor ish o'zim topib beraman degan va'dam bor azizlar o'zimda o'qigan abituriyentlarimga o'zim ish topib beraman birinchi o'rinda o'zimni o'quv markazlarimni ichida ikkinchi o'rinda men bilan hamkorlik qilgan o'quv markazlariga yetkazaman demak o'zim ish bilan ta'minlashni bo'ynimga oldim bu juda ham muhim azizlar juda yam muhim ho'p bunda masalan ingliz tilidan dars berishni yoqtirmaydiganlar uchun matematikadan dars berish mumkin minimonikadan dars berish mumkin metodikani beramiz tayyor metodika metodikani o'rganadi va bu metodikani qanday dars o'tishni o'rgatadi metodistlarim va bemalol borib xohlagan o'quv markazida minimonikadan dars berish mumkin bo'ladi va o'sha dars berish orqasidan topgan puli bilan bemalol kontrakt pulini to'laydi keyingisi mentalniy arifmetika qarang mentalniy arifmetika bu qayerdan kirib keldi chet eldan kirib kelgan soha murabbiylikka o'rgataman menda dastur bor mentaln arifmetika bo'yicha ya'ni chet eldan sotib olganman chet elda mana pama degan yevro osiyo mentalniy arifmetika assotsiatsiyasi bor azizlar ulardan biz dastur sotib olganmiz o'zbekistonga o'sha dasturni franshizasini olib kirganmiz va hozirgi kunda dastur sotib oldim va eng kuchli metodistimizni rossiyaga jo'natib shu metodikani o'qishga jo'natdik va u yerdan shu metodikani o'rganib kelib hozir o'zimizda o'qituvchi ya'ni murabbiy tayyorlash kursini tashkil qilganmiz ham biz yosh bolalarni o'qitamiz mental arifmetikaga ham kadr tayyorlaymiz abituriyentlarimga o'sha kadr tayyorlashni o'rgatamiz то kadr qilib tayyorlaymiz qo'liga dastur beramiz va shu dasturni ishlatib kontrakt pulini ishlaydi azizlar o'quv markazida ishlasin maktabga borib direktor bilan gaplashib bitta xonani arendaga olib o'sha maktabda ham ellikta oltmishta bolaga mental arifmetikadan dars bersa kontrakt pulini bemalol ishlab topadin azizlar eng kamida oyiga uch million to'rt million topish bu o'qituvchilik uchun umuman muammo emas umuman muammo emas ieltsni yetti yarim sakkiz qilib olib keling ming dollardan kam oylik olmaysiz aynan target o'quv markazlarimda yetti yarim sakkiz ielts olib keling ming dollardan kam olmaysiz endi yani o'ylab ko'ring kontrakt pulini ming dollar topayotgan talaba abeddan keyin ishlab ertalab emas abeddan keyin soat ikkidan uchdan keyin ishlab kech soat oltigacha yettigacha ishlab ming dollar oylik olayotganlarim bor kontrakt pulini bemalol ikkilanmasdan to'laydi ular unaqa darajaga yetish uchun azizlar ielts sizni sakkiz qilib olib keling bo'ldi muammo yo'q chunki o'qitish ok metodikani o'zim beraman o'zim o'rgataman o'qitish ok metodikasi bo'yicha bo'ldi muammo yo'q demak kasbiy ta'limda men ieltsdan yuqori ball olganlarga o'qitish ok metodikani beraman va o'zim ish bilan ta'minlab beraman mana bu juda yam muhim azizlar ho'p umuman o'qitish ok sohasida yo'qman deganlar uchunchi smm kurslari bor abituriyent loyihamizda smm kurslari bizda majburiy o'qitiladi xoh siz um, o'qitishga ok keting xoh ketmang smm kursini har bitta abituriyent o'rganadi nimaga ertaga biznes sohasiga kirmoqchi -ki bo'lgan hozirgi -ki davr talabi ingliz tili ertalabki nonushtani siz qanchalik muhim deb bilsangiz ingliz tili ham shunchalik muhim hozirgi kecha kunduzda va abed qilishda oshqozon uniz uchun ovqat yeyishni qanchalik muhim deb bilsa biznesmenlar smm sohasini ham shunchalik muhim bo'lib qoldi hozir azizlar siz biznes egasi bo'lib turib smmni yaxshi biling ertaga qo'l ostingizga smm sohasida yaxshi kadrlar tanlay olasiz va yaxshi kadr tayyorlay olasiz mana sizga kichkina sekret shuning uchun ham ertaga biznes sohasiga kirmoqchi bo'lgan har bitta abituriyentga men smm sohasini o'rgataman bunga alohida mutaxassislarimiz bor mutaxassislarimiz o'rgatadi va abiturient ikki yuo loyihasida ikki oylik ustoz shogird ya'ni shogird bo'lib yuradi kasbiy ta'limda shogird bo'lib mutaxassislarimni oldida shogird tushib o'rganishadi amaliy ham ham nazariy ham o'rganishadi mana bu juda ham muhim bu loyihaga shu narsani qo'shganmiz bundan tashqari dizaynerlik kurslarim bor smmga ham qiziqmayman uncha mayli o'rganaman lekin qiziqmayman deganlar uchun dizaynerlik kurslarim bor ana endi eng kuchlisidan yana bittasi o'quv markazida menejer bo'lib ishlamoqchi studentlik paytida bemalol o'quv markazida menejerlik qilsa bo'ladi o'quv markazida menejerlik qilishni o'rgataman o'quv markaz ochish va uni to'g'ri rivojlantirish nomli treningim bor o'sha treningda o'rgataman va oldimga shogird qilib olaman mana shu abituriyentlarimni ichida ham nechtasi o'quv markaz ochishini aytishdi işte. studentlik paytida o'quv markaz ochamiz va o'quv markaz boshqaramiz deganlarni de oldimga shogird qilib olib ularga yuz foiz ishimni o'rgataman men olti yil davomida nimani o'rgangan bo'lsam ikki oyni ichida praktikasi bilan amaliyoti bilan men shogirdlarimga o'rgataman azizlar bu mana juda yam muhim ya'ni hayotda shunaqa gap bor siz qaysidir sohada ketmoqchimisiz o'sha sohada xato qilishingiz shart emas xato qilgan va shu sohani bosib o'tgan insonlarning tajribasini sotib olishingiz mumkin ya'ni yangitdan g'ildirak yasashiniz shart emas tajribani sotib olishingiz mumkin mana shu tajribani men olti yillik tajribamni bitta upakovka trening va shogird loyiha qilib men shogirdlarimga sotyapman bu mana olti yilda men erishgan narsalarimni yangi ochayotgan o'quv markaz birdaniga foydalanib ketadi hozirgi kunda mana bunaqangi innovatsionniy narsalar masalan qarang mana shu narsani ham biz uh, ukrainadan o'rganganmiz innovatsionni metodikalar inнovatsionы narsalarni yangi ochayotgan o'quv markaz birdan foydalanadi men olti yildan keyin foydalanyapman bu narsani yangi ochayotgan insonlar birdan foydalanadi mana sizga juda yam zo'r narsa beradi ya'ni shogird <laughs> bo'lib tushish demak kasbiy ta'limni gaplashdik undan keyin konsalting xizmatimiz bor ya'ni universitetga kirgandan keyin working travelga yo'naltirishimiz endi yani, alohida qo'shimcha summalik bo'ladi lekin bu narsamiz ham bor ya'ni studentlar uchun yozgi kanikulda biz work in travelga yordam beramiz amerikaga work ing travel germaniyaga ge working travel mana shu karantin bo'lmaganda edi bizga o'tgan sezonda germaniyaga ge juda ham ko'p talabalarni biz dokumentini taxlagan edik Working so, thought, um, thought, time, work working travelga yaxshi ishlarga kirgizgan edik ming afsuski karantin sabab ketishyolmadi lekin mana abituriyentlarimga men bu imkoniyatni qilib beramiz xudo xohlasa shu karantin voqealari ham imkon qadar tezlik bilan o'chib ketsa edi oldingi holatlarga qaytsak albatta shu work and travel programmasini men o'zimning abituriyentlarimga joriy qilaman chunki men warking travelga amerikaga qatnashib ikki martalab borib keldim va mendan keyin ukam ham working travelga qatnashib u ham amerikaga borib keldi buni kuchini biz ko'rganimizdan keyin o'zimizni shogirdlarga o'zimiz tayyorlagan abituriyentlarga working travel, travel, travel programmasini albatta qo'llaymiz ho'p keyingisi trening o'z ichiga oladigan darslar ro'yxati mana sizlarga hozir qiziq bo'lsa kerak bu o'ttizta -da darsda nimalar o'rgatadi da. qaysidirlarini hozir mana og'zaki tushuntirdim va endi yozmasini ham ham hozir tushuntirishimiz mumkin undan oldin bitta men qiziqib olay auditoriyamizga hozir men aytayotgan narsalar qiziq bo'lyaptimi yo'qmi ekranni yozuv bilan to'ldirib tashladim men yaxshi ko'rinyapmanmi yo'qmi kelinglar hozir bitta chatni ochaylikda bitta chatni ochaylik menga bitta bilib oling qanchalik qiziq bo'lyapti hozir qanchalik qiziq bo'lyapti perevodchik bo'lmoqchiman lekin jurnalistika ham perevodchiklikda biznes qilsa bo'ladimi o'ylang har bitta soha haqida -ha -ha o'ylang siz perevodchik bo'lmoqchisiz biznes qilsa bo'ladimi perevodiklik ikkita perevodchikni ishga oling boshida bitta perevodchikni ishga olingda unga ish topib bering agar o'zigiz perevoдchiklik qilaman desangiz is baribir ish qidirasizmi va o'sha ishni i̇şte topdigiz o'zigiz qilmangda perevodchikni ishga olingda ulab qo'ying mayli o'zigiz перевoдchilik qilsangiz besh yuz dollar toparsiz lekin perevoдчикni ishga olingda unga to'rt yuz dollar beringda o'ziz 100 dollar oling o'ziz qo'lingiz bilan qilib besh yuz dollar topgandan ko'ra переводчикni ishga yonlab yuz dollar topganingiz sifatliroq bo'ladi va mazaliroq bo'ladi chunki o'zizni ishlatmasdan turib ya'ni passiv daromad sizga o'sha peреводcчик aktiv sifatida ishlab beradi ana endi siz o'ylab ko'ring shunaqa peреvodchikdan to'rttasini ishga olsangiz qanday bo'ladi beshtasini ishga olsangiz qanday bo'ladi ko'rdingiza перевoдчик bo'lmoqchimisiz jurnalist bo'lmoqchimisiz kim bo'lmoqchisiz stomatolog bo'lmoqchidirsiz o'ylang biznes qilsa bo'ladimi yo'qmi sohani tanlang bizni sohamiz shunaqa azizlar abituriyent loyihamda faqat menda fikr hayol biznes tamom jamiyatga liderlarni tayyorlash biznesmenlarni chiqarish nima uchun hamma biznesmen bo'lmaydi lekin hamma biznesmenday fikrlasa jamiyatda o'zgarishni ko'ring endi qanday bo'ladi abituriyent loyihasida hamma biznesmenday menday fikrlasin lekin yuz foiz biznes sohasida ketmasa ham lekin biznesmendek fikrlagani ertaga o'sha tanlagan sohasida ya'ni qaysi sohani tanlaydi o'sha sohada muvaffaqiyatlarga erishadi azizlar yaxshiroq qimmatga ishlashni o'rganadi biznesmendek fikrlaydigan inson qimmatga ishlaydi arzonga ishlamaydi haligi diplomatiya universitetini bitirib kelib turib menga ikki million ham bo'laveradi hozir tajriba yig'ay keyin oyligimni oshirib berasiz deydiganlar borda uyatda <coughs> bu universitetni bitirib kelgan odam ikki millionga men ishlayman tajribam oshgandan so'ng oyligimni ko'tarib berasiz degani uyatda bu endi o'shaning uchun ham men aytamanki arzonga ishlamang qimmatga ishlashni o'rganing mayli biznes sohasiga ketmasdi siz lekin biznesmendek fikrlang va qimmatga ishlang to'g'ri kasb tanlang va qimmatga ishlang hop men bilan hamkorlik qilasizmi kim ekan bu smm bo'yicha o'qiyapman hozir smm bo'yicha zo'r smmchik bo'lish uchun o'qiyapsizmi yoki smm sohasida biznes qilish uchun o'qiyapsizmi yana o'zizga savol bering o't tri d yo'nalishini nima teksturachiman bu loyihaga qatnashish uchun maktabdan qanday ruxsat olinadi maktabdan endi o'ninchi sinf bo'lsangiz maktabdan keyin kelib o'qiysiz endi bu yog'ini ofisda gaplashamiz vebinarda emas maktabdan qanday ruxsat olish bo'yicha ofisda gaplashamiz azizlar ho'p mana treninglarni endi qisqagina men sizlarga tushuntirib o'tay qanaqa treninglarimiz bor <coughs> birinchi o'rinda biz ong osti bilan ishlaymiz va fikrlashni o'zgartiramiz robert kesaka aytadi kambag'al va o'rta me'yona insonlar bilan boy insonlar o'rtasidagi farq bu ularning fikrlashidadir ya'ni kambag'al va o'rta me'yona insonlar doim nima deydi shuncha xarajatim bor shuni topishim kerak shu pulni topishim kerak va shu xarajatni yopishim kerak shu qarzlarni yopishim kerak bo'ldi boy insonlar men boy bo'lishim kerak ertaga farzandlar tarbiyalashi uchun men boy bo'lishim kerak ko'proq savob ishlar qilish uchun men boy bo'lishim kerak jamiyatga ko'proq foydam tegishi uchun deb fikrlaydi o'sha o'rta me'yona kambag'al insonlar ham fikrlashini o'zgartirsa men ko'p pul topishim kerak jamiyatga ko'proq yordamim tegishi uchun deb maqsad qo'ysa fikrlashlar oldidagi yo'llar ochilishni boshlaydi azizlar bu mana amerikalik eng professional eng zo'r trener robert kesakini gapi bu boy ota kambag'al ota kitobini olingan gap bizni kuzatib turgan hammaga tavsiya bergan bo'lardim boy ota kambag'al ota kitobini oling va o'qing ikkinchi kitob bu vavilonlik eng boy odam vavilionlik boy odamlar farzandiga qanaqa tarbiya bergan shu kitobda siz o'rganasiz ho'p keyingisi bu maqsad qo'yish boshlaymiz ya'ni to'g'ri kasb tanlash va maqsad qo'yishda boyagi aytganimdek maqsadni islomiy yo'lda to'g'irlaymiz va maqsadni aniqlab olamiz mana bir xillar ingliz tilini nima uchun o'qiydi mana ota onalar keladi bolam sakkizinchi sinf to'qqizinchi sinf yoki o'ninchi sinf ingliz tiliga qo'yaman qiziqmaydi deydi chunki unga maqsadi yo'q nima uchun ingliz tilini o'rganishni işte hech kim o'rgatmagan ingliz tili o'qituvchilar nima deydi ingliz tilini zo'r o'qishing kerak o'qishga kirishing kerak deydi tamom ayrim o'qituvchilar bor endi yani ingliz tilidan ielts bo'yicha to'xta ieltsni nima uchun o'rganmoqchisan o'qishga kirish uchun desa o'qishga kirish uchun o'rganmoqchi bo'lsang ket yo'qol deydi ya'ni siz ingliz tilini faqatgina o'qishga kirish uchun o'rganadigan bo'lsangiz bu, siz? bu sizga maqsad emas nimaga universitetga kirish bu maqsad emas azizlar maqsad bu to'g'ri kasb tanlash ertaga sizni kasbingizga ingliz tili kerak ekanligini his qilsangiz ertaga qilmoqchi bo'lgan biznesingizga ingliz tili ielts kerak ekanligini his qilsangiz ana unda uжe ieltsni maza qilib ingliz tilini otilib o'rganadi har qanday beshinchi sinf bo'ladimi sakkizinchi sinf bo'ladimi to'qqizinchi sinf bo'ladimi ingliz tilini otilib o'qiydi qiziqib <gızıqıp> o'qiydi ishtiyoq işte bilan o'qiydi chunki ertaga nima uchun o'qiyotganligini bilsan bilganda shunaqa bo'ladi men abituriyent loyihamni xuddi shunday qilib o'qityapman ingliz tilini shunaqa ishtiyoq bilan o'qishyaptiki şey hozir mana noyabr oyida boshlagan ingliz tilini noldan boshlagan yoki elementary beginner darajasidan boshlagan abituriyentlarim hozir ieltsga chiqishdi o'ylab ko'ring qanday qilib uch oydan keyin odam ieltsga chiqib ketyapti kuchaytirilgan tartibda o'qitiladi bizda kuchaytirilgan har kuni shug'ullanish ertalabdan kechgacha asosiy o'qituvchi bor yordamchi o'qituvchilar ko'mak assistent o'qituvchilar bular bilan kuni bo'yi ishlab turib ingliz tilini charxpalak qilib tashlashyaptida mana nima deydi bir qo'pol qilib aytganda charxpalak qilib o'rganishyapti faqat ularga to'g'ri yo'l kerak va ishtiyoq kerak ishtiyoqi bo'lmasin nima qiladi u ertabdan kechgacha o'tirib ingliz tilini o'rganish ishtiyoq yo'q inson ertalabdan kechgacha ingliz tilini o'rganmaydi o'shaning şey uchun agar bizni kuzatib turgan ota onalar bo'lsa farzandingizga nima uchun o'rganish kerak ekanligini o'rgatib qo'ysangiz ishtiyoqini tug'dirsangiz bo'ldi уже farzandni tergov qilish hojati yo'q o'qiyapsanmi o'qishga boryapsanmi darsingni qildingmi deyishga umuman tergov qilish hojati yo'q mana bizda ayrim abituriyentlarim bor edi ota onasi doim tergov qilib turardi darsga bordimi keldimi o'qiyaptimi uyda o'qidingmi qildingmi boyagi farzandni medasiga tegib qolgan shu uyga borsam deydi faqat srazi 'di o'qiyapsanmi uy vazifa qilyapsanmi deb so'raverib so'raverib bolani medasiga tegib qo'ygan ota onalar keyin men aytdim bo'ldi qo'ying farzandingizga tinch qo'ying farzandingizga men ishtiyoqni berdim maqsadni berdim endi yani, umuman indamang farzandingiz o'zi o'rganyapti o'zi o'qiyapti deganimdan keyin ota onalar sekin bo'sh qo'ydi farzandini qarasa farzandi mustaqil ishtiyoq bilan o'qiyapti endi azizlar o'shaning uchun aziz ota onalar farzandingizni qisib qo'ymang unga to'g'ri yo'lni ko'rsating va maqsad qo'yishni o'rgating bo'ldi o'qiyapsanmi o'qiyapsanmi deyish shart emas ishtiyoqni tug'dirish kerak ishtiyoq haqiqiy ishtiyoq bo'lsa ishtiyoq bilan o'rgansa ужi sizdatergashizni hojati qolmaydi keyingisi universitet tanlaymiz liderlik salohiyatini rivojlantirish va shaxsiy brendga ishlaymiz motivatsiya nima uchun kerak men motivatsiya darsim bor juda yam kuchli ustozlardan o'rgangan motivatsiya darsim bor azizlar bu darsni men e, piramidaga olib chiqamiz ya'ni chorvoq toshkentdagi chorvoq e, tog' yonbag'lariga olib chiqib tog'da piramida mehmonxonasiga olib borib motivatsiya darsini qilamiz bitta dars ikkinchi kunida vaqtni to'g'ri boshqarish demak ikki kun biz o'sha e, e, toshkentdagi chorvoq oramgoh'iga borib tog'ni tagida haqiqiy dars bo'ladida azizlar shunaqangi motivatsiyani qo'shaman shunaqangi ishtiyoqni uyg'otaman bolalarda haligi o'qisammi o'qimasammi tojikistonga o'qishga topshirsammi qozog'istonga o'qishga topshirsammi deb yurgan abituriyentlarni yokida oddiy mahalliy universitetga topshirsam ham bo'laveradi shart emas menga qimmat universitetga topshirash degan abituriyentlarni ushlab shunaqangien ishtiyoqini uyg'otdik mana loyihamizning kuchli tomonlaridan bittasi ya'ni haqiqiy motivatsiya azizlar shu tog' yonbag'rida bo'ladi ikki kunlik treningimiz tog'da o'tkazamiz va robert ksaki aytgan biznesga kirmoqchi bo'lgan har qanday inson kesh flow o'yinini o'ynash kerak degan ana shu kesh flow o'yinini biz tog'da o'ynaymiz tog'da mотиваtsioнный treninglarda o'ynaymiz hozir tre, mana shu treningimiz boshlanguncha qo'ygan rolikimiz bo'lgan bo'lsa kerak a o'sha tog'dagi holatlar agar yo'l qo'yilmagan bo'lsa hozir bir e, lirik chekinish qilib qo'yib berishimiz mumkin bo'ladi va bu treninglarni ichiga muvaffaqiyatga erishgan insonlardan chaqiramiz yaqiningina mana tim universiteti asoschilaridan biri hikmat akani e, treninglari bo'ldi aynan abituriyentlarimiz uchun alohida bu ham mana shu treningimizdan o'rin olgan edi notiqlik san'ati bilan albatta ishlaymiz ertaga biznesmen bo'lmoqchi bo'lgan insonni notiq chiroyli bo'lishi kerak ommani oldida gapira olishi kerak fikrlarni to'g'ri yetkaza olish kerak o'shaning uchun notiqlik san'atini qo'shganmiz bilasizmi uyalchang abituriyentlar bor uyalchang yoshlar bor qo'shilmaydi odamlarga uyaladi fikrini gapirishga qo'rqadi xato qilib qo'ysam ustimdan kulishadi deyishadi shu narsani men imkon qadar bor kuchim bilan abituriyentlarimni shu narsani yo'qotishga harakat qilyapman mana noyabrda kelgan uyalchanglarimni hozir ancha hozir fikrlashib qo'shilib ketadiganga aylantirdim yaqinda mana o'tgan hafta liderlik salohiyatini rivojlantirish va shaxsiy brend ustida ishlash degan trening o'tdim bolalarda liderlik salohiyatini ancha o'zgartirdim juda judayam ko'pchiligi kelib mana endi ancha o'zgarish boshlandi o'sha uyalchang qizlarimiz bor uyalchang abituriyent bolalarimiz bor уже uyalchanglik ochilishni boshladi fikrlarni to'g'ri yetkazishni boshladi uyalmasdan o'qituvchidan so'ray boshlashdi mana ko'ryapsizlarmi mana shu narsani ochishimiz kerak uyalchanglik odamni dushmanida bu orlanib mana alisher navoiyda ham borku e, bilmagan so'rab o'rgangan olim orlanib so'ramagan o'ziga zor ya'ni o'sha uyalib o'ziga or bilib birovdan borib so'rashni o'ziga qandaydir or bilib orlanib so'ramasa o'ziga zor ya'ni uyalib yuradigan odamlar o'ziga qiyin bo'ladi ho'p undan keyin o'sha boy ota kambag'al ota kitobini tahlil qilamiz ikkita darsda chunki kitob juda ham og'ir yarmini bir marta darsda tahlil qilamiz yarmini ikkinchi darsda tahlil qilamiz hayotning to'rt jabhasi ya'ni ixtiyor do'stmetovni kitobi bo'yicha moliya sog'liq munosabat shaxsiy rivojlanishlar bo'yicha u haqida gaplashamiz demak kelo o'yinini aytdim vavilonning eng boy odam kitobini o'qiymiz va tahlil qilamiz moliyaviy bilim nima uchun kerak ya'ni har qanday biznesmen moliyaviy bilimga ega bo'lishi kerak buni o'rganamiz ya'ni o'sha robert kiyosaki ta'limotiga asoslangan va biznesda islom moliyasiga asoslangan moliya bilimlarini o'rganamiz azizlar treningda insonlarga manfaat keltirish yo'llari haqida gaplashamiz yana juda judayam kuchli bo'lgan robin sharma kitobi ya'ni o'lsam kim yig'laydi degan juda yam kuchli kitob uni tahlil o'qib tahlil qilamiz abituriyentlar bilan e'tibor bering azizlar studentlik davrimda biznesga kirgan davrimda o'qigan kitoblarimda olgan bilimlarimni men abituriyentlarga o'rgataman nimaga ertaroq bilsin shu bilimlarni va studentlik paytida undanda ko'proq bilimlarni o'rganishga harakat qilsin bitta insonga bilim olish kanalini ochib bersangiz treninglardan ilm olish kanalini ochib bersangiz u inson уже ilmni orqasidan quvishni boshlaydi biznes shunaqa soha azizlar qaysi sohaga kirmoqchisiz o'sha sohani oldin bosib o'tgan insonlardan ilm olishga harakat qilishingiz kerak treninglarga şey qatnashishingiz kerak ana shu narsani insonlarga o'rgatish uchun abituriyentlik paytidanoq men treninglarni yo'lga qo'ydimki ular bilimga chanqoq bo'lsin hozir mana robert kesakin kitobini o'qibtirdim vavilionnik eng boy odam kitobini o'qibtirdim ana endi bolalar kelib so'rashyapti şey aka keyingi kitob nima o'qiymiz maslahat bering keyingi kitobga ko'ryapsizmi mana keyingi kitobimiz mana xudo xohlasa robin sharmanning o'lsam kim yig'laydi degan kitobi bo'ladi yana bitta robin sharman muvaffaqiyatning ikki yuz siri degan kitobi bor o'yla va boy bo'l ee, Boybol, napoleon hilni o'yla va boy bo'l kitobini to'liq tahlil qilib chiqamiz demak bitta treningimda o'qigan universitetimda nima o'rganganman tashrif buyurgan davlatlarimda nima o'rganganman hammasini bitta treningda ulashaman abituriyentlarim bilan qanday qilib do'stlar orttirish del karnegini kitobini tahlil qilamiz va yaqindagina qo'shdim jim kolins amerikalik jim kolinsning e, yaxshidan buyuklikka degan kitobi bor bu ham biznesmenlar uchun yozilgan kitob hozirgi e, kunda masalan o'zim ham ustimda ishlayman va kitoblar o'qib rivojlanamanmi hozirgi kunda o'qigan kitobimni abituriyentlarimga o'qitaman va tahlil qilib beraman azizlar biznes sohasiga kirmoqchimisiz shaxsiy rivojlanmoqchimisiz demak siz o'sha sohada ko'proq kitoblar o'qishingiz kerak bo'ladi u kitoblar sizdan oldingi o'tgan yoki kuchli chet el trenerlari tomonidan yozilgan kitoblar mana jim koin ham nechi mingta mana bizneslarni olib tahlil qilib bitta kitob qilgan ya'ni oddiy biznesdan buyuk biznesgacha ko'tarilgan biznesmenlarni tahlil qilgan nimalarga e'tibor bergan qanday ishlagan ana shu kitobni hozir o'qiyapmanmi azizlar abituriyentlarga xuddi shu kitobni tahlil qildiraman mana yutuq tomoni keyingisi universitetga kirgandan so'ng bo'ladigan kurslarimiz universitetga kirgandan so'ng keyingi sakkizta darsimiz universitetga kirgandan so'ng bo'ladi ya'ni kuchli mutaxassis bo'lib qimmatga ishlashni o'rgataman talabalik davrida qanday qilib qimmatga ishlashni o'rgataman chunki kontrakt pulini topish kerak kontraktni to'lash kerak ertaga biznes sohasiga kirmoqchi bo'lsa qimmatga ishlashni o'rganishi kerak har qanday talaba o'shani bitta treningda o'rgataman undan so'ng kichik biznes boshlashi sirlarini boshlaymiz qanday qilib kichik biznesni boshlash mumkin kichik biznesda strategiya qo'yishni o'rgataman kichik biznesda qanaqa marketing ya'ni reklama qilishni o'rgataman kichik biznesda sotuv sirlarini o'rgatamiz bu narsalarni azizlar men ustozim ibrohim aka gulyamovdan shu biznes sohasidagi bilimlarni ibrohim akadan o'rganganman va shaxsiy tajribalarimni o'rganib hammasini birlashtirib men kurs tashkil qildim ularni o'sha abituriyentlardan boshladimki nimaga biznesmenni yoshligini tarbiyalamoqchiman yoshligidan men chiqarmoqchiman biznesmenni va mentorlik qilmoqchiman azizlar va o'zim qilgan ishni o'rgatmoqchiman men hali qilmagan yoki bajarmagan ishlarimni o'rgatish niyatim yo'q o'zim qilgan ishim bosib o'tgan yo'limni o'rgataman abituriyentlarga talabalik davrida o'zim ishlab o'zim kontraktimni to'ladimmi o'rgataman talabalikdan so'ng universitetni bitirganimdan biznes boshladimmi o'rgataman chet elga chiqdimmi o'rgataman chet eldan chiqib amerikani tashlab o'zbekistonga keldimmi chet elda qolib ketmaslikni o'rgataman azizlar irodani kuchli qilishimiz kerak masalan amerikada qolib ketsam bo'lardi imkoniyatim bor edi lekin men o'yladim men amerikada qolib topgan pulimni o'zbekistonda topishim mumkinmi mü? degan birinchi savolni berdim ha mumkin biznes yo'lini tanlasam mumkin dedim bo'ldi ana endi men amerikada qolsam jamiyatimga qanchalik foydam tegadi o'zbekistonga qaytib biznes qilsam jamiyatga qanchalik foydam tegadi desam o'zbekistonga qaytsam ko'proq foydam tegishini tushundim qaytdim amerikadan chunki men universitetni bitirgandan so'ng universitetni bitirganimdan keyin ham amerikaga ketganman azizlar ikki ming o'n to'rtinchi yilda universitetni bitirdim va amerikaga ketdim chunki bir kegine, marta borib kelgandan keyin viza olish oson bo'ldi ikkinchi marta osongina viza oldim va chiqib ketdim qolib ketsam bo'lardi lekin men e qolmadim qaytdim bu yerda pul ishladim mehnat qildim yaxshi pul topdim va kelib turib biznesga sarflashni boshladim va o'zimdan keyin ukamni ham jo'natdim mana azizlar demak chet elga agitatsiya qilyapti chet elga o'qishga jo'natyapti deydi maqsad nima pul toping chet eldan bilim oling atmosferadan ideya oling qanaqa atmosferaga tushasiz o'sha ideyani olib keling o'zbekistonga biznes qiling degan maqsadda men chet elga tavsiya beraman azizlar ho'p keyin <coughs> keyingi holatda startaplar bilan ishlaymiz ya'ni studentlari qanaqa startuplar e, qanaqa kichkina bizneslarni boshlamoqchi kimna qanaqa g'oyasi bor birgalikda muhokama qilamiz treninglarimda e'tibor bering universitetga kirgandan so'ng qilamiz bu narsalarni ya'ni universitetga kirgandan so'ng men mi, qo'yibyuormman abt ho'p e, bitta tekshirib olaylikda qanchalik qiziq bo'lyapti hozir yana ham kuchli mavzularga o'tamiz hozir e, bitta tekshirib olaylik chatni ochib yuboramiz texniklarimiz chatni ochamiz kimga qanchalik qiziq bo'lyapti bitta tekshirib olaylik Xo'p, katta tekst yozmanglar o'qishga ulgurmayman men siz xo'p, nimalar marketing sohasi o'zbekistonda rivojlantirish qanchalik ommalashgan ommalashyapti o'zbekistonda marketing sohasi ommalashyapti jadal rivojlanyapti qo'shiling bu sohaga meditsina o'qiyapman qanday biznes qilishim mumkin klinika ochishingiz mumkin meditsinada kurs puli haqida gapiring hozir oxirida aytamiz ho'p ijodiy yo'nalishlar bo'yicha javob ololmadim ijodiy yo'nalishlar tushunmadim qanaqa ijod u nima u shuni bilmadikda qancha narxini ayting op narxini aytaman faqat kurs vebinarimiz oxirida aytaman ho'p talabalar treningdar qatnashsa men jurnalist bo'lmoqchiman qanday biznes qilish mumkin jurnalistika sohasida biznes agar o'zingizni topa olmasangiz ya'ni biznes qilmoqchisiz ko'proq jamiyatga foydangiz tegmoqchi lekin jurnalistni tanlamoqchisiz kasbni o'zgartiring azizlar mana nimaga to'g'ri kasbni birinchi o'ringa qo'ydimki kasbni to'g'ri tanlagandan so'nggina qolganini qilish mumkin bo'ladi ho'p chatni yopib turamiz bizni chag'itmasinda davom etamiz agar qiziq bo'lsa demak davom etamiz azizlar abituriyentga motivatsiya va biznes treninglar nima uchun kerak kelajakda shaxsiy o'sishi va to'g'ri biznes yo'lini tanlashi hali biznesga kirmasdan turib e'tibor bering hali biznesga kirmasdan turib qiyinchiliklardan ruhan tushkunlikka tushmaslik uchun ham abituriyentga biznes treninglar kerak azizlar o'z kasbini eng zo'r mutaxassisi bo'lishi uchun ham kerak ya'ni jamiyatda bo'shliq bor ish beruvchidan shikoyat ishchidan shikoyat demak ish beruvchilar jamiyatda shikoyat qiladi yaxshi ishchilar yo'q deydi zo'r mutaxassislar topish qiyin deydi ishchilardan so'rasangiz ish topa topolmayapman jamiyatdagi zo'r ishchilar yo'q qayerga borsam oyligi past yoqmaydi deydi farq nimada biznesmen xohlaydi yaxshi mutaxassis boyagi ishchilar xohlaydi yaxshi oylik demak oradagi farq nimada bilimda boyagi mutaxassis katta pulga ishlash uchun unda bilim kerak va tajriba kerak bilim va tajribani siz qayerdan olasiz biznes treninglardan olasiz va studentlik paytida qilgan ishlaringizdan tajribangizdan olasiz o'shaning uchun ham azizlar shu narsani qo'shgan Ko, ho'p biznesda yana keyingisi biznes qilish menga emas ko'p pul topish menga emas degan talabalarni fikrini o'zgartirish uchun ham men biznes trening qilganman bir xil talabalar mana aksariyat mahalliy universitetda talabalardan so'rang nima deydi ya biznes qilish bizga emas deydi oddiy ishchi bo'lsak ham bo'laveradi buxgalter bo'larmiz moliyachi bo'larmiz o'qituvchi bo'larmiz jurnalist bo'larmiz bir narsa bo'larmiz ketdi hammasi ishchilik haqida o'ylashadi o'sha ishchi haqida o'ylamaslik uchun ham men bu loyihani qo'shganmiz demak abituriyent uchun nima kerak buni men tushuntirdim ana endi qaranglar juda ham kuchli narsa ikki mingchi i eskicha qarashlari ikki minginchi yil eskicha qarashlari e'tibor bering kuching yetgan universitetga topshir hamma eshitganmi shu narsani kuching yetgan universitetga topshir bu nima degani siz nima nima nimangiz nima, nima deydi qadriyati e, nima desam bo'ladi darajangiz pastmi kuching yetgan universitetga topshir deyishadi nega aytishmaydi eng zo'r universitetga harakat qilgin sen eng zo'riga loyiqsan eng kuchli universitetga kirishga loyiqsan sen shunga harakat qilgin deb aytadimi ustozlar yoki kimdir atrofingizdagilar hamma nima deydi repetitorga qatnagansizlara mana yoki repetitorga qatnayotgan abituriyentlar bo'lsa o'qituvchisi oh nima deydi kuching yetganiga topshir baland torga osilma kuching yetganiga topshir kuching yetgan top oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi deb judayam ko'p insonlar aytadi chatni ochinglar kim shu so'zni eshitgan eş, plyus qo'ysin uch to'rt marta eshitgan bo'lsa uch to'rt marta plyus qo'yinglar kuching yetgan universitetga topshir oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi deb judayam ko'p joyda eshitgansizlar chet el universitetida o'qima diplomi o'zbekistonga o'tmaydi ish topishga qiynalasan shu so'zni ham kimlar eshitgan shuni ham qo'yinglar mana hamma plus bosyaptiki ko'pchilik eshitgan bu narsani ko'pchilik eshitgan bu narsani kuching yetgan universitetga topshir lekin men nima deyman eng zo'riga loyiqsiz siz ham harakat qiling yuqoriroq ball olishga sizda ham imkoniyat bor siz ham zo'r universitetga kirishga loyiqsiz haqiqatdan ham ikki mingnchi yillarda siz любой universitetni diplomi bilan xohlagan ishingizga kirishingiz mumkin edi lekin u davr o'tdi ketdi endi hozir уже qarashlar boshqacha jamiyat boshqacha raqobat boshqacha hozir azizlar endi kimdi e, nima deydi bilim salohiyati kuchli kimda tajriba kuchli kimda diplom kuchli o'shalar yaxshi ishga kira oladi endi ana o'shaning uchun ham biz buni eskicha qarashga qo'shib qo'ydik ya'ni davlat davlat ishi ishonchli shaxsiy ishga ishonch yo'q shaxsiyda ishlama shaxsiy firmalarga ishonch yo'q degan fikrlar bu eskicha qarash azizlar hozir yaxshi oylikni kim beradi shaxsiy ishxonalar beradi ho'p pul hamma muammolarni hal qiladi bu ham eskicha qarash hozir hamma narsani pul hal qilmaydi hamma narsani sizni qanchalik bilimingiz hal qiladi qanchalik bilimga egasiz dunyoqarashingiz qanaqa aqliy salohiyatingiz qanaqa bu narsa hal qiladi ho'p tadbirkor yoki biznes egasi bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas e, hozir ham qaysidir insonlar shu gapni aytishyaptida ay, şey qaysidir ma'noda to'g'ridir tadbirkor biznesmen bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas qanaqa biznesmen bo'lish uchun ertaga kartochka piyoz sotish uchun ham biznesmen bo'lish uchun to'g'ri unga universitet shart emas lekin kelajakda katta katta biznes qilishingiz uchun sizga oliy ma'lumotli bo'lishingiz universitetga kirish judayam zarur hozir men buni sababini aytaman hop mana mening universitet qarash tanlashdagi qarashlarim har qanday abituriyent ham eng yaxshi universitetga kira oladi va eng yaxshi kasb egasi bo'lish unda ham imkoniyat bor e'tibor bering har qanday abituriyent oilaviy muhitidan qat'iy nazar har qanday abituriyentda ham imkoniyat bor nimaga chunki olloh hammaga bir xil imkoniyat beradi azizlar faqat ollohdan hamma har xil so'raydi kimdir ko'proq narsa so'raydi va ko'p ko'p so'raydi kimdir ozroq narsa so'raydida menga shu ham bo'laveradi deydi yoki ki, kimdir ollohdan so'rashga qo'rqadi e menga bermasa kerak menga mengaemas boy inson bo'lish menga mengaemas yaxshi institutga kirish menga emas biznes qilish chunki otam biznesmen emas otam boy emas shuning uchun menga ham mas biznes qilish katta pul topish menga emas deydi ollohdan so'ramaydi azizlar achchiq bo'lsa haqiqat yo'q bo'lsa aytinglar kimda agar shunaqa fikr bo'lsa o'zgartiringlar har bitta insonga olloh imkoniyat bergan faqat so'rashni boshlang ko'proq so'rang va so'raganingizdan keyin ishonib so'rang va shunga harakat qiling yo'lingiz ochilishni boshlaydi yaxshi institutga kirishga yaxshi kasb egasi bo'lishi ertaga jamiyatga yaxshi bir inson bo'laman yaxshi biznes qilaman ko'proq insonlarni ish bilan ta'minlayman deb orzu havas qilib boring yo'lingiz ochilishni boshlaydi hadisimizda ham shunday gap bor azizlar olloh qodir qilmagan narsani insonning hayoliga keltirmas eynshteyn ham buni fan nuqtai nazaridan isbotlashga harakat qilibdi eynshteyn ham shunday deydi inson qo'lidan kelmaydigan narsani xayol qilmaydi deydi tasavvurga kelmaydi demak hadisda bor ekanmi hayolingizga keldimi demak bilingki qo'lingizdan kelar ekan shunga yarasha harakat qilishingiz kerak bo'ladi ho'p demak meni qarashlarim kursdoshlar ana endi nima uchun universitetga kirish kerak azizlar nima uchun birinchi o'rinda siz bilishingiz kerak bo'lgan narsa bu kursdoshlar ya'ni kursdoshlar sizga network beradi networking beradi ho'p shu yerga yozsam bo'ladi mana shu yer ko'rinadimi demak kursdoshlar nima uchun kerak kursdoshlar sizga network berish uchun birinchi o'rinda kerak kursdoshlar masalan tasavvur qiling siz polshani universitetiga kirdingiz qanaqa kursdoshlarga ega bo'lasiz har xil davlatlardan kelgan kursdoshlarga ega bo'lasizmi va o'sha kursdoshlar bilan ertaga biznes qilaman desangiz deylik tasavvur qiling polshada malayziyadan kelgan kursdoshingiz bor malayziyaga borsangiz sizni kutib oladigan inson bormi bor tasavvur qiling tailanddan sizga kurs toshingiz bor tailandga borsangiz sizni kutib oladigan inson bormi tailand ilan malayziya bilan biznes qilishingizga sizga kontakt network bormi bor ana endi o'ylab ko'ring universitetga kirmagan insonda qanaqa network bor sinfdoshlari bor ishxonasi networking bor mahallasi bor bo'ldi yana qayer bor network qilishga tanish bilish biznesda eng kuchli biznesda tanish bilish zo'r bo'lishi kerak ana endi tanish tanishilgiz tanish bilishingiz chet eldan bo'lsa qanday maza chet el bilan biznes qilasizmi o'zbekiston bilan import eksportlarni yo'lga qo'yasizmi o'shaning uchun ham zo'r zo'r kursdoshlar kerak katta katta biznes qilish uchun agar kichkina kartochka piyoz biznesini qilaman desangiz unda universitetga kirish shart emas kichkina bitta it firma ochamanda va it produktlarida ishlayman desangiz universitetga kirish shart emas it sohasida katta biznes qilaman desangiz chet ellar bilan hamkorliklar qilaman desangiz universitetga kirishiniz shart bo'ladiki kursdoshlar uchun ham Xo'p, ikkinchi maqsad universitetga kirishning ikkinchi maqsadi bu qanday bilim beradi qaysi universitet tanlaganda universitet tanlaganda azizlar qaysi universitetga tanlayapsiz qarang kursdoshlari qanaqa siz moliya universitetiga jahon tillariga kiradigan bo'lsangiz atrofingizdagi kursdoshlaringiz qanaqa darajada bo'ladi singapurskiga kirsangiz vesga o'qishga kirsangiz hozir mana Webster ochildi tim universitet turin inha bular atrofingizda qanaqa talabalar yuribdi polshani vistula universiteti lodz universitetiga kirsangiz atrofingizda qanaqa talabalar yuribdi tasavvur qilib ko'ring tasavvur qilib ko'ring qaysi talaba borib ofitsiyantlik qiladi toshkentda toshkentdagi luboy restoranga kiring so'rang ey sen qaysi talabasan qayerda o'qiysan desangiz bitta universitetda aytadida bor achchiq bo'lsa haqiqat toshkentda restoranlarda studentlar ofitsiantlik qilib yurishibdi to'yxonalarda ertalab nahorga to'yga chiqishyapti bular qaysi bu mahalliy universitetlardan singapurskiyni talabasini yoki ves ministrni talabasini hech ko'rdingizmi borib ofitsiantlik qilib yurganini yo'q ko'rmaysiz ham bo'lishi mumkin kimdirlar aytyapti kritika qilyapti e ves ministrni ham West... singapurskiyni ham bitirgan talabalar buni ish topa topolmay yuribdiku deb endi u talabalar universitetda koridorda bitirganlar bizni haligi ichki jargonimiz bor lo'h talaba talaba lo'h bo'lgandan keyin vestminsterda ham o'qishi mumkin singapurskida ham o'qishi mumkin ham turinda ham o'qishi mumkin lekin talabani o'zi lo'h bo'lgandan keyin kursdoshlar bilan yaxshi aloqa qilmagandan keyin bilimni to'g'ri olmagan koridorda bitirgandan keyin u talabadan nima kutish mumkin yana ya'ni любой universitet ham guruch kurmaksiz bo'lmaydi ana shunaqa kurmakka o'xshamaslik uchun ham abituriyent loyihasida lider bo'lib chiqish uchun ham men harakat qilaman azizlar o'shaning uchun siz mana ayrim talabalar misol facebook instagramni kritika qilib tashlagan ves ham ham tupoy talabalar chiqib kelyapti singapurskidan ham tupoylar chiqib kelyapti deb e ular elliktadan 50 bitta bo'lsa kerak y yuztadan bitta ikkita bo'lmasa agar нормальный talabalar chiqadi mana meni kursdoshlarim hammasi yaxshi joyda ishlaydi yaxshi biznes bilan shug'ullanadi kimdirlar chet elda biznes qilishyapti нормальный men bilgan taniganlarim ves bitirgan inhni bitirgan turinni mana bitta o'zim yaqin o'rtog'im turinni bitirgan sinгапурскийni bitirganlar hamma tanigan bilganim нормальный ishlarda ishlaydi o'sha şey, siz kritika qilgan o'sha şey, lo'h talabalar yuribdi hozir ish top olmay endi bor unaqalar lekin siz ularga qarab turib universitetga baho bermang keyingisi bilimni kim beradi bilimni kim beradi uchinchi maqsad universitet tanlashda bilimni kim berishiga qarab ya'ni qanaqa o'qituvchilardan siz ta'lim olasiz o'shanga qarab ham universitet tanlang agar siz ves ministrga kirsangiz qanaqa o'qituvchilar ta'lim beradi agar siz moliya universitetiga kirsangiz qanaqa o'qituvchilar ta'lim beradi e'tibor bering nima uchun mana men sizlarga hayotiy masalani aytaman singapurskiy universitetiga kirganimda birinchi kursligimda filippindan james tipens jaymes e, yo'q jeyms tipens amerikadan edi hmm, filippindan bitta juda kuchli o'qituvchi bor edi oti hozir eslolmadim o'sha o'qituvchi nimani o'rgatgan ey evet, sizlar ishchi emas biznes qilishinglar kerak biznes haqida o'ylashing kerak deb o'zini shaxsiy tajribalaridan o'rtoqlashdi darsdan tashqari o'zining shaxsiy tajribalari dunyoqarashini ulashdi mana sizga qanaqa imkoniyat berdi malayziyadan kelgan o'qituvchimiz bor edi malayziyadan kelib turib o'zbekistonda singapurkida dars berdi bergan bo'lsa bir yilgina dars berdi bizga заtо qancha narsani o'rgatdi o'zbekistonda mana bunaqa bunaqa bizneslar rivojlanmagan ekan senlar rivojlantirishing kerak shu narsani sen ertaga ishchi emas ish beruvchi biznes bilan shug'ullanishing kerak deb mana shu ustozlarni ham bizga ta'siri bo'lgan azizlar agar siz moliya universitetiga iqtisodiyot universitetiga jahon tillariga kiring o'qituvchi sizga nima deydi yaxshi o'qi darsga kel darsda bo'lishing kerak sessiyani yopishing kerak yaxshi bal olishing kerak bo'ldi ertaga zo'r ishchi bo'lishing kerak dedi, tamom Achiq bo'lsa haqiqat gapim noto'g'ri bo'lsa aytinlar Xo'p, keyingi maqsad qanday atmosfera e'tibor bering diplom so'zini og'izga olganim yo'q universitetga diplom uchun kirilmaydi azizlar universitetga birinchisi mana bu kursdoshlar ikkinchisi bilim uchinchisi demak bilimni kim beradi ya'ni o'qituvchilar to'rtinchisi bu atmosfera atmosfera muhit siz yevropaga tushsangiz qanaqa muhitda o'qiysiz siz mahalliy universitetda o'qisangiz qanaqa muhitda o'qiysiz singapurсkiyda qanaqa muhit muhit ham judayam katta ta'sir ko'rsatadi demak yaxshi muhitga tushib ya'ni biznes qilaman degan oldiga maqsad qo'ygan muhitni ichida yursangiz sizga ertaga kelajagingizga qanaqa ta'sir qiladi mana bu keyingi narsa edi demak e'tibor bering diplomni mutlaqo og'izga olganim yo'q universitetga diplomni olgandan keyin men doim ta'kidlayman diplomni oldingizmi o'zingizni ofisingizga qo'ying men shu ishni qilganman diplomni olganman va hech kimga ko'rsatmaganman uni olib o'zimni ofisimga qo'yib qo'yganman mana hech kimga borib diplom mana meni diplomim meni ishga oling ishga kirmoqchiman deb hech kimga aytmaganman azizlar mana shu esdan chiqmasin Xo'p, keyingisi super kontraktda o'qish faqatgina ayollar uchun erkaklar uchun o'g'il bolalarni og'riga to'g'ri kelmaydi super kontraktda o'qish ya'ni pul bilan o'qishga kirish o'g'il bolani og'riga to'g'ri kelmaydi azizlar o'sha super kontraktga to'laydigan 60 million 70 million pulingizni 1 yil kech kiring universitetga ielts ballini oling o'qing mana bu abituriyent loyihasida treninglarda o'qing o'zizni ustingizda rivojlantiring va keyin o'zingizni bilim salohiyatingiz bilan o'qishga kiring ertaga farzandingizga o'g'lim men super kontraktda o'qishga kirganman seni ham pul bilan o'qishga kirgizaman deb aytasizmi ertaga farzandni oldidan yuzingiz shuvut bo'lmasligi uchun super kontraktda o'g'il bolalarga bu or hisoblanadi shu esinglardan chiqmasin super kontraktni mana jamiyat davlatimiz kimga ajratdi ayollar uchun ajratdi oilali ishi ish bilan ta'minlangan faqat ishida diplom talab qiladigan ishlar bor juda yam ko'p bunaqa ishlar deylik qaysidir bankda ishlayapti e, turmushga chiqqan ayol ba, bankda ishlayapti endi ular ko'tarilish uchun diplom kerak kollej diplom bilan ishlab yurishibdi ko'tarilish uchun diplom kerak mana ular kontrakt super kontrakt orqali o'qib diplomga ega bo'lib ishida ko'tarilish uchungina kerak bo'ladi azizlar tushunarli keyingisi qozog'iston qirg'iziston tojikistonda o'qish biz uchun emas chunki ularni o'qishi darajasi juda judayam past umuman imtihon yo'q o'qitish metodikasi eski sssr shuning uchun umuman u davlatlarda o'qish bizning yoshlarga emas bizning yoshlar rivojlangan davlatda o'qish kerak yoki o'zimizni universitetlarda o'qish kerak borib tojikistonga bir yil o'qiyman va o'zbekistonga пеrevod qilaman universitetga kirishni zo'r yo'lini topdim kechirasiz bu zo'r yo'l emas bu g'irrom yo'li bu borib tojikistonda o'qib turib yana qaytarib o'zbekistonga перевод qilish tojikiston qozog'istonga topshirganlar tojikistonda o'qiyaptimi qozog'istonga borib o'qiyaptimi yo'q o'qimayapti yuribdi o'zbekistonda ishlab diplom o'qiyapti igi maktabni attestati o'qiyapti u yerda va pul o'qiyapti ertaga birinchi kursni bitirganlik to'g'risida siz hujjat olaman deb harakat qilib ko'ring pulinizni ishladi mana bizni boshimizdan o'tgan mana ikki ming o'n sakkizinchi yillarda ikki ming o'n to'qqizinchi yilda biz ham bilmasdan o'sha qozog'istonga o'quvchi jo'natib ko'rganmiz va og'zimizda ham kuyganmiz qozog'iston universitetlari birinchi kursni bitirdi degan qog'ozni olish uchun ham sizni pulingiz ishladi mana qanaqa o'sha g'irromchilar ular nomardlar shunaqa o'shaning uchun men hech kimga tavsiya bermaymanki qozog'iston qirg'izistonga o'shanga ham borku bir sakkiz million to'qqiz million puliniz ketadi o'sha pulni o'zinizga tiking ielts olishga tiking ielts olib turib o'zingizni bilimingiz bilan yaxshi intitutga kiring mana bizni maslahat demak meni universitet tanlashdagi qarashlarim mana shulardan iborat azizlar ho'p qaysi universitetlarga tavsiya beramiz desak toshkentdagi chet el universitetlari yoki chet eldagi universitetlar ho'p bularga ko'p to'xtalmaymiz ana endi keling grantlar haqida gapiray mana ko'pchilik grantlar haqida ham kutayotgan bo'lsa kerak ho'p grantlar mana o'n ikkita grant mana qarang o'n ikkita grantni men kimlarga beraman o'n ikkita grantni kimlarga beraman deganda de? birinchi o'rinda ingliz tilidan yuqori ball olgan ya'ni ieltsdan eng kamida menga yetti yarim ball olish kerak grantni demak birinchi talabi bu ieltsdan yetti yarim va undan yuqori olish kerak ikkinchi talabi matematikadan kuchli bo'lish kerak uchinchi talabi lider bo'lish kerak to'rtinchi talabi abituriyent loyihasida o'qish jarayonida aktiv faol bo'lish kerak faol ya'ni o'sha şey, o'quv markazimizda faol bo'lish kerak chunki o'n ikkita insonni men kontrakt pulini to'layman va targetni jamoasiga olib qolaman targetni jamoasida ishlaydi ish i̇ş bilan ta'minlab beraman ham kontrakt pulini to'layman ham ish bilan ta'minlab beraman menga qanaqa insonlar kerak menga o'sha ielts yuqori matematikasi logikasi kuchli liderlik salohiyati kuchli bo'lgan va faol bo'lgan abituriyentlarni men o'zimga olib qolaman demak buning to'qqiztasi toshkentdagi chet el elui ya'ni uchtasi ves ministrga uchtasi tim universitetiga va uchtasi singapurskiy universitetga va uchtasi polshaning lazarskiy lords vistula universitetiga uchovidan bitta universitetga kirsa bo'ldi kontraktni to'laymiz va ular bizga jamoamizga ishlaydi tekin ishlaydimi yo'q oylik ham oladi va kontrakt pulini ham bo'lib bo'lib maydalab oyligini bir qismidan yopib boradi qarang talabalik davrini o'zida kontrakt pulini yopib berishadi bitirgandan so'ng o'zini shaxsiy biznesiga ge qarab ketadi xohlasa targetni filialini ochib ketadi mana ertaga xudo xohlasa targetni maktabiga harakat qilyapman universitetiga harakat qilyapman target maktabini filialini ochishi mumkin mana shu o'n ikkita abituriyentni bittasi ertaga universitetini bitirgandan so'ng bizni o'zimizni filialimizni ochishi mumkin shunaqa imkoniyatlar juda judayam zo'r imkoniyat beryapman azizlar endi o'n ikkita grant nechta işte, abituriyentni ichidan tanlab olasiz desa bu o'n ikkita grantni biz ikki ming yigirma birga ajratdik azizlar ikki ming yigirma birni o'ziga mana shu grantlar ajratildi ikki ming yigirma ikkiga bundan ham ko'p loyiha ustida ishlayapmiz ya'ni eng kamida yigirmata bo'lgan talabani kontrakt pulini to'lash ya'ni hozir o'ninchi sinflar uchun bu tegishli ya'ni o'ninchi sinflar ertaga ikki ming yigirma ikkinchi yilda topshirgan paytda yigirmatasini kontrakt pulini to'lashda yo'lga qo'ymoqchiman azizlar hozir ikki ming yigirma birga o'n ikkitasini to'lab o'n ikkitasini jamoamga olaman va ikki ming yigirma ikkida yigirmatasini jamoamga olaman qolgan talabalar qolgan abituriyentlarchi ular ishsiz qoladmi yo'q ularga ham o'zimiz ish topib beramiz birinchi o'rinda targetni ichidan hozir toshkent shaharda targetni oltita filiali bor bu xudo xohlasa ikki ming yigirma birni oxirigacha bu ko'rsatkichni yana ham ko'paytiryapmiz ikki ming yigirma ikkinchi yilda xudo xohlasa targetni yigirmata filialini qilamiz toshkentni o'zida chunki meni shunaqangi maqsadim bor toshkentda har bitta domni tagida o'quv markaz bo'lishi kerak hozirgi kunda har bitta domni tagida bitta nima deydi magazin bormi oziq ovqat magazini bor, bor a meni maqsadim har bitta domni tagida ikkita xonali bo'lsa ham o'quv markaz bo'lishi shart chunki toshkentda qancha o'quv markaz ochsangiz ham sizga klientlar bor chunki hozir toshkentda hamma aholi nimaiki bo'lsa ham farzandni o'qitishga fokus qo'yishdi hamma bolani o'qityapti mana target bog'chasini ochdik 3 oyga bormay bog'cha to'lib qoldi nimaga ota onalar hamma bolasini o'qitishga harakat qilyapti azizlar bog'cha yoshidan o'qitishga harakat qilyapti toshkentda shunday ekan siz toshkentda o'quv markaz ochsangiz sizda ham klient bo'ladi bog'cha ochsangiz sizda ham klient bo'ladi shuning uchun o'quv markaz ochish bo'yicha hech qanaqa sir sinoatni biz yashirmaymiz bizda bor narsani o'rgatyapmiz mana shuning uchun bemalol men qo'rqmasdan ayta olyapmanki ertaga bizni loyihamizni bitirgan talabalarga toshkentni o'zidan bemalol ish topib beramiz polshaga ketgan uchta talabamizga ham o'zimiz ish topib beramiz ya'ni o'zimizga ishlaydi Xo'p, keyingisi demak keyingisiga o'tamizmi azizlar vaqtimiz o'sha soat 9 bo'libdi ya'ni o'sha treninglarimdan bitta kichkina kichkina lavhalar qilmoqchi edim ya'ni ong osti bilan ishlash nima degani o'sha bilan ozgina fikr bermoqchi edim keyin mana yana ong osti bilan ishlashda kar qurbaqa hikoyasi bor ong osti bilan ishlashda Xo'p, mana ong osti bilan kichkinagina aytib ketayl mana hop mana buni aytdim boy aytib o'tib ketgan ekanman boy insonlar bilan o'rta me'yona va kambag'al insonlar o'rtasidagi farq bu fikrlash qayerda qanaqa oilada tug'ilganingizdan qat'iy nazar olloh sizga ham imkoniyat bergan ollohning qudrati cheksiz qanaqa oiladan tug'ilganingizdan qat'iy nazar sizda ham imkoniyat bor azizlar mana men ham surxondaryodan kelganman u tojikiston chegarasida uzun degan tuman bor uzun sarasiyo degan tuman tojikiston chegarasiga bir qadam o'sha joydan o'sha qishloqdan chiqib toshkentga kelib o'n olti yoshimda uydan chiqib ketganmnmana o'n olti yoshimda mana dadam toshkentga olib kelib joylashtirdi yotoqxonaga joylashdik va litseyga o'qishi topshirdik o'n olti yoshdan demak mustaqil yashashni boshladik mustaqil fikrlashni boshladik azizlar nimagi ki, qiyinchilik bo'lgan bo'lsa o'zimiz boshimizdan o'tkazdik harakat qildik va xudoga shukur mana alhamdulillah da shunaqa darajalargacha chiqib keldik va insonlarga shu narsani ulashyapmiz ta'lim beryapmiz bilim beryapmiz shunday ekan qanaqa joyda o'sishingizdan qanaqa joyda qanaqa oilada tug'ilishingizdan qat'iy nazar sizda ham imkoniyat bor faqat qat'iyatlilik va harakat fikrlash fikrlashni to'g'ri qo'yish kerak niyatni to'g'irlash kerak mana sizga zo'r imkoniyatlar ho'p misollarimizni endi hozir ulgurmaymiz ong osti bilan kar qurbaqani bunga ham deylik mana keling toni robinsni bitta hikoyasini aytib beray juda yam kuchli bo'lgan hikoya buni aytmasam bo'lmaydi toni robinsni darslarimda men toni robins hikoyasini doim o'qib aytib kelaman ya'ni oqibat va sabab holatlari amerikalik toni robins juda kuchli biznes motivator bir hikoyasi bor bitta ota narkoman jinoyatchi bo'lgani uchun bir umrlik qamoqqa tushibdi va u otaning ikkita farzandi qolibdi jurnalistlar qiziqishibdi o'sha ikkita farzanddan ma'lumot olishga demak birinchi farzand oldiga borishibdi sen nima uchun jinoyat yo'lida ketding desa otamga qarang otam shu ishni qilgandan keyin men kim bo'lardim debdi ikkinchi farzandi oldiga boribdi sen otang b jinoyatchiligi uchun qamaldi lekin sen to'g'ri yo'ldasan qanday qilib nega sen to'g'ri yo'lda ketding desa otamga qarang otam jinoyatchi bo'lgandan keyin men kim bo'lishim kerak ki edi ikkita farzanddan bir xil javob berdi ana endi birinchi farzand o'zini oqibat holatiga qo'yib ya'ni otam sababchi men jinoyatchi bo'lishimga deydi ya'ni otam jinoyatchi bo'lib yurgandan keyin men kim bo'lardim otamni izini davom ettiryapman nima deydi haligi mahalliy maqollar borki olmani tagiga olma tushadi qush inida ko'rganini qiladi ot izini toy bosar degan bir har xil maqollar bor o'sha maqollar qaysidir ma'noda to'g'ri kelmaydida ya'ni o'sha maqolni bu bola qilib olib otam shu yo'ldan ketgandan keyin men kim bo'lardim deydida masalan bizda ham ko'p uchraydiki e, otam kambag'al bo'lsa e, otam biznesmen emas men biznesmen bo'larmidim deb bolalar o'ziga xulosa qilib olishadi bu noto'g'ri yani ikkinchi farzand de nima deyapti de. otamni qarang jinoyatchi bo'lgandan keyin men shu yo'ldan yursam agar nima oqibat bo'lishini qanaqa asoratlar bo'lishini men ko'zim bilan ko'rib turib bu yo'ldan ketmaymanku men to'g'ri yo'lni tanladim deb turib ikkinchi farzand javob bergan ekan ya'ni o'zimning kelajagimga o'zim sababchiman nimaiki qilaman o'zimni kelajagim uchun o'zim sababchiman deb ikkinchi farzand to'g'ri yo'lni tanlagan ya'ni odobni odobsizdan o'rgan degan maqolga to'g'ri keladi bu narsa azizlar demak mana toni robinsning hikoyasi bu bilan nima demoqchimiz siz kelajagingiz uchun ota onangizni ayblashingizga haqqingiz yo'q shunaqangi talabalarni ko'rdim shunaqangi abituriyentlarni ko'ryapman azizlar ota onasini ayblaydi menga imkon bermadi ota onam unday ota onam o'qitmadi ota onam yordam qilmadi deb faqat ota onasini ayblaydigan on yoshlarni ham ko'rib kelyapman azizlar shuning uchun nima me de, demoqchiman ota onangizga de, til tegizishga haqqingiz yo'q bo'ldi dunyoga keldik sizni shu yoshgacha tarbiyalab o'stirib berdimi bo'ldi yetadi osilmang endi ota onaga menga pul bering menga u bering meni o'qitib bering shunaqangi yoshlarni ko'ryapman ota onasiga meni uylantirib qo'ying deydiganlar bor pul bering menga to'y qilib bering menga xotin olib bering e uyatku endi azizlar o'zi harakat qilib o'zi pul topib uylangishga nima yetsin ertaga oilasini o'zini mehnati bilan topgan puli bilan boqishga nima yetsin azizlar mana shunaqangi achchiq bo'lsa haqiqat shunaqangi o'g'il bolaman deb yurganlar bor o'g'il bolalar bor uylangan paytda mebelini xotinga oldiradi gilamini pardasini yana nimasi bor televizor xoloдилник hammasini qiz tomonga oldirtiradi u e, davrlar o'tdi endi azizlar endi yani, sal erkak bo'laylik erkaklik g'ururini ushlaylikda hamma o'zi uzu ishlab o'zini puliga olsin mebelini ham televizorini ham xolodilnigini ham zato ertaga oilada sal bir tiliz uzunroq sal bir o'tirasizda o'tirasizdahali oila boshi bo'lib a ha, bu hammasini o'zim qilganman ertaga farzandingizga ham shu narsani o'rgatasiz o'g'lim mana shu hamma narsani men o'zim qilganman men onangni bo'yniga qo'ymaganman sen ham o'zing ishlab pul topasan va o'zingni pulingga uylanasan va o'zingni pulingga oila qurasan desa bu anau dahshat bo'ladi islomiyda ham xuddi shunday azizlar islomda haligi qiz bola bitta tuguni bilan ya'ni kiyim kechagi bilan kuyovni uyiga kelishi kerak mebel sarpo parpo bilan emas bitta tugun bilan kelishi kerak shu narsani esdan chiqarib qo'ymaylik azizlar yoshlar ayniqsa mana yoshlar endi uylanmoqchi bo'lgan mana talabalikdan so'ng o'qishni bitirgandan keyin hammani fikr hayoli uylanishga yuguradi tezroq oila quray tezroq qilay to'g'ri hadisda bor ertaroq uylaning deyilgan faqat harakat qiling azizlar qo'lga bir kasb egallab turib keyin uylaning ertaga uyalib qolmaslik uchun oldingi davr bilan hozirgi davr juda farq qilyapti hozir bir pul topishni mashaqqatli juda mashaqqatga aylanib boryapti lekin kallasini ishlatgan miyasini ishlatgan to'g'ri yo'lda yurgan insonlar bemalol topyapti o'sha pulni mana talaba bo'lib turib o'ttiz millionlik kontraktni bemalol to'layotganlar bor lekin universitetni bitirib o'n un yildan beri o'ttiz million topolmayotganlar bor farq nimada buni o'zinglarga qoldiraman xulosa yana bitta xulosa uchun sizlarga kichkinagina narsa dunyoqarash haqida bir gapirib beray bitta jamiyatda endi bu odamlarga nima qilingan pashsha bilan asalari bor ekan lekin ikkalasi bitta orolda yashar ekan yani pashshadan so'rashibdi mana yani ekranlaringizda ko'rayotgan bo'lsangiz pashsha bilan asallari pashshadan so'rashibdi bu jamiyat qanday desa bu jamiyat axlatga to'la hamma joyda axlatlar men o'sha axlatlardan oziqlanaman debdi aridan so'rashibdi asalaridan jamiyat qanday bu orol qanday desa bu orolda gullar bor va u gullarga qo'nib shirasini olib oziqlanyapman deb xulosa qanday ikki xil sifat insonlar ham bitta jamiyatda yashaymiz lekin pashsha sifat insonlar nima deydi e jamiyatda oylik kam svet yo'q gaz yo'q yashash qiyin siyosat unday siyosat bunday jamiyat unday faqat kimnidir ayblash bilan nolish ayblash asalari sifat insonlarchi o'sha qiyin vaziyatda ham imkon topib shu gul topib gulni shirasini olayotganlar qancha mana shu siz aytayotgan jamiyatda ham biznes qilib yaxshi pul topayotganlar qancha mana sizga xulosa o'zizdan ya'ni dunyoqarashni o'zgartiring agar siz ham pashshaday fikrlayotib kimnidir ayblab yurgan bo'lsangiz yaxshi universitetga kirishga pul kerakda hozir hamma o'tirgan bo'lsa kerak meni kritika qilib ha pul kerakda pul pul hamma narsani hal qilmaydi azizlar hozir sizda pul yo'q bo'lgandir lekin ertaga ham pulsiz qolmasligingiz uchun hozir nimadir qilishingiz kerakda harakat qilishingiz kerak pul topishga o'zigizni ustingizda ishlab yaxshi pul topishga harakat qilish kerak universitetga bir yil kech kiring ikki yil kech kiring lekin yaxshi universitetga kiring to'g'ri universitetga kiring azizlar vaqtdan yutaman yildan yutaman deb haligi oddiy universitetga kirib ertaga uni diplomini yoki u sohada ishlamaslik juda achinarli holat mana toshkentda taksiga mining bir xil taksilar yuribdi oliy ma'lumotli universitetni bitirgan lekin taksistlik qilib yuribdi mana sizga hal o'sha insondan so'rasangiz va universitetni noto'g'ri tanlabman noto'g'ri tanlaydida keyin u sohani egasi bo'lmaydi to'rt yil umr bekorga o'tib ketadi hali mahalliy tilda bitta gap bor talabalik oltin davrim deydida talabalik davrida polniy nima qiladi kayf safoga berilib ketadi talabalar juda ko'pchiligini ko'rdik mana abituriyentlik paytida qiynalib o'qiganlarga e'tibor bering qiynalib haligi tirishib to'rtta fan beshta fanni tirishib o'qiydida talaba bo'lgandan keyin tashlab yuboradi o'qishni shuncha e abituriyentlik paytida qiynalib o'qidim endi bir mazza qilay deydi to'rtinchi kursga kelib kallasi devorga urilganlar kelib qoldi oldimga aka deydi nima maslahat berasiz hop nechinchi kursin to'rtinchi kursin men senga hech narsa maslahat bera olmayman bor chiqib ket deygman nimaga уже to'rt yil umrni xazon qilgan talabaga nima maslahat berish mumkin nega unday qilding nega to'rt yil davomida ustingda ishlamading nega unaqa bir kayf safoga berilib ketding desam aka abituriyentlik paytida shunaqangi o'qidimki deydi charchab ketdim o'qishdan deydi shuning uchun yana bitta narsani e'tibor beringlar hozir agar abituriyent bo'lgan yoshlar bo'lsa abituriyentlik davrida unaqa qiyin kıy, qiynab o'qish kerak emas ishtiyoq bilan o'qish kerak zavq bilan o'qish kerak shuning uchun ham men abituriyentlarimni tog'larga olib borib motivatsiya beraman motivatsiya beraman ertaga biznes qilishi uchun treninglarda nima uchun qo'shdim talabalar abituriyentlar tayyorlanish davrida ishtiyoq bilan zavq bilan nima uchun tayyorlanyapti ertaga kim bo'ladi bilib tayyorlansin qiynab haligi beshta fanni bir joyga kirgizib olib armiya qilib uni boshini ko'tarmasdan o'qitgandan keyin u talabadan nima kutasiz gapim noto'g'ri bo'lsa aytingan aksariyat nimani o'zgartiraman aksariyat talabalarda shu holat demak kameramizni batareykasini almashtiramiz ekan <laughs> ungacha demak plyus minus qilib olaylik azizlar qanchalik sizlarga yoqyapti demak уje endi savol javoblarga o'tamiz buyog'iga talabalar qanday biznes qilsa bo'ladi ish vaqti oz daromadli ish kerak qaysi sohani maslahat berasiz o'quv markaz ochishni maslahat beraman birinchi o'rinda ikkinchi o'rinda reklama agentstvasini ochishni maslahat beraman reklama agentsva oching tadbirkorlar qancha ko'paygancha reklama ham shuncha ko'payadi azizlar reklamaga bo'lgan qiziqish shuncha ko'payadi hozir sartaroshman sartaroshlikda qanaqa biznes qilish mumkin azizlar demak sartaroshlikda siz kelajak ko'rmayapsizmi lekin kelajak bor sartaroshlikda ham sartaroshlikda kasbiy ta'limni yo'lga qo'ying sartaroshlar tayyorlaydigan sohani yo'lga qo'ying va o'zingizni ustingizda ishlang va qimmatga soch olishni boshlang arzonga soch olmang qimmatga olishni boshlang qo'shimcha servislar qo'shing va sartaroshlarni olib ishlatishni boshlang o'zizdan shogird chiqaringda o'ziz ustozlikka o'tingda o'rningizga shogirdlaringizni qo'ying siz yaxshi klientlar tortishni boshlang mana sartaroshlikda ham biznesni kovlab topsa bo'ladi faqat hishtiyoq kerak azizlar men arxitektor bo'lmoqchiman nima maslahat berasiz arxitektorda nima qilish kk arxitektura sohasida biznesni yo'lga qo'yish kerak boshida ishlang talabalik davringizda arxitekturada ishlang ishlab chiqarish joylarida qurilishlarda ishlang ishchi bo'lib ish o'rganing tajriba o'rganing va institutni bitirgandan so'ng harakat qiling sekin biznes ochishga shuning uchun men o'ylaymanki to'rt yil talabalik davridagi to'rt yil tajriba yig'ishga yetadi harakat qiling faqat ishtiyoq bilan harakat qiling britaniya yoki ah, aqshda qanday o'qisam bo'ladi bemalol o'qisangiz bo'ladi endi chet elda o'qish bo'yicha to'liq ma'lumotlar qaysi universitetlarga biz tavsiya beramiz uni ofisga kelganda tushuntiraman azizlar uni Onu... nimasi ko'p o'quv markaz ochishni ko'rolmadim ma? yoshim yigirma uchda o'qishga kirolmadim yosh yigirma uchda o'qishga kirolmadim nima qilish kerak sherikchilik asoslari haqida aytsangiz iltimos u bitta mavzu katta mavzuku sherikchilik haqida uni treninglarimda aytamiz mana yigirma sakkizinchi fevral kuni o'quv markaz ochish va uni rivojlantirish bo'yicha bir kunlik ertalabdan kechgacha treningim bor mana shu treningga qatnashib ham siz ertaga kichik biznes ochishni o'rganasiz o'quv markaz ochishni o'rganasiz mana yigirma uch yoshda o'qishga kirolmadingiz lekin ana endi siz harakat qiling iels o'rganing til o'rganing soha o'rganing ielsdan o'quvingiz yo'q bo'lsa smm kasb o'rganing dizaynerlikni o'rganing smm sohasini o'rganing foto montaj o'rganing juda yam ish ko'p aka motivatsion haqida gapiring yana ozroq motivatsiya ikki soat gapirib og'zim charchab qoldi to'g'risi to'xtamasdan gapirib endi hozir harakat qilamiz mana shu videoyimizni mana shu vebinarimizni videosini nimaga youtubeimizga youtube kanalimizga qo'yishga xudo xohlasa texlarimiz ertaga harakat qilishadi youtube kanalimizga qo'yishga ho'p demak nimaga keldik endi nima demak abituriyent loyihasida gapirdim o'n ikkita grantni gapirdim to'g'ri maqsad qo'yishni gapirdim universitet tanlashdi gapirdim azizlar bularni gapirdim nima qoldi endi biz gapirishimiz kerak bo'lgan demak kimlar dars beradi bizni targat jamoaimiz judayam kuchli mutaxassislardan tashkil topgan faqat men tanlab tanlab olaman mutaxassislarni o'shaning uchun abituriyent ikki uon loyihasida ieltsdan professional chempionlar dars beradi ingliz tilidan amerikan shedowing sistemasi orqali dars o'tiladi chempionlar dars beradi yana kim abituriyent loyihamga unaqa bunaqa o'qituvchi qo'yilmaydi hamma chempionlar qo'yilgan azizlar o'shaning uchun bemalol ko'nglingizni to'q qilib abiturient ikki yu nol loyihamda qatnashishingiz mumkin va meni shunaqa va'dam bor azizlar abiturient ikki yu nol loyihasida o'qib turib universitetga kirolmayman nima bo'ladi desa universitetga kirguncha o'qitaman universitetga kirmaguncha o'sha men aytgan chet el universitetiga kirmaguncha o'qitaman va o'zi ishlab kontrakt pulini topmaguncha ish o'rgataman mana meni va'dam qayerda azizlar hop keyingisi bu loyiha orqali abituriyentlar va ota onalar nimalar erishadi bularni aytdim nima uchun aynan target tajribani pulga sotamiz o bularni aytdim onlayn va offlayne platformalarga onlayn platformaga egamiz azizlar karantindan so'ng onlayn dars berishni juda kuchli yo'lga qo'yib oldik xudoga shukur hozirda yana ham rivojlantirishda işte, davom etyapmiz onlayn o'quv markazimizni alohida bir filialga aylanib qoldik bir onlaynimiz borku alohida menejer bor onlaynga administratori bor onlaynda ishlaydigan o'qituvchilar jamoasi bor bir onlaynimiz bir filialga aylandi o'shanin uchun o'quv markaz ochish va uni rivojlantirish nomli treningimda onlayn o'quv markaz ochishni ham o'rgataman azizlar qancha mm -hmm. ko'p bo'lsa hammamizga klient yetadi chunki butun o'zbekiston o'qishga harakat qilyaptimi demak butun o'zbekiston o'quv markaz ochishga harakat qilsin hammaga klient bo'ladi ishonasizmi qozog'istondan qirg'izistondan yurtdoshlarimiz o'sha o'zbek zabon e, yurtdoshlar bizda o'qiyapti ingliz tilida chet elga ketgan yevropaga koreyaga ketgan rossiyaga ketgan yurtdoshlarimiz onlaynda o'qiyapti bizda mana shunaqangi sharoitlar qilib qo'ydikki platformalar chotk qilindi bizda bemalol o'qishyapti mana siz ham oching faqatgina o'zbekiston aholisi uchun emas chetga chiqib ketgan o'zbeklarimiz uchun ham siz kurs oching <coughs> oh, mana sizga zo'r imkoniyatlar ho'p keyingisi demak kursni narxlariga keldik mana texniklarimiz demak ekranga kursni narxlarini ko'rsatinglar kursimiz qanaqa mana abituriyent ikkiyu nol loyihamizning asl bahosi bu 18 million 50 ming so'm mana shu hamma kurslarni qamrab olgan lekin biz hozir 20% chegirmada 14 million 440 ming so'm 10 oy e'tibor bering azizlar 10 oylik 10 oylik davom etadigan kursimiz 14 million 440 ming so'm bo'ladi o'n oydan so'ng bizda o'sha mentorlik xizmati davom etib ketaveradi ya'ni o'sha aytganimdek biznes choyxona biznes choyxonamiz davom etadi mana ya'ni mentorlik bunda biz bitta dasturxon atrofida hammamiz yig'ilamiz endi bir xillar aytishyapti ho'p sizda ikki yuzta abituriyent bo'lib ketyapti qanday bo'ladi bu biznes choyxona azizlar to'yxonada qilaman biznes choyxonamni toshkentda to'yxona men xudoga shukr mana hozir bitta tadbir o'tkazsa men faqat to'yxonani gaplashaman chunki hozir bizda yuztadan ko'p xodim bor target jamoasida ishlaydigan ularga biz ə, banket qilamiz desak ham faqat to'yxona gaplashamiz oddiy kichkina joylar gaplashmaymiz katta joy gaplashamiz o'shaning uchun bu biznes choyxonamni ham xuddi shunday qilmoqchiman ya'ni mendan bitirib ketgan abituriyentlarimni oyiga bir marta yig'ib turamanda kim nima biznes qilyapti qancha pul topyapti kontraktini to'lay olyaptimi yo'qmi to'yxonani gaplashib turib bitta choyxona qilaman mana maqsad qanaqa azizlar juda katta o'sha arablardan o'rgangan narsamni men qilmoqchiman ya'ni arablar shunaqangiki nima uchun ular yuqori fikrlaydi nimaga faqat ularni fikrlashini qarang arablarni bizda deydi oddiy ishlarni mana a induslar qilsin chet eldan kelganlar oddiy ishlar bizni ishlarimizni qilish kerak biz ularni ishlatishimiz kerak deydi qarang fikrlashdi ya dedim to'xtang biz ham harakat qilaylik bizni ham qo'limizga tasavvur qiling bizga ham hindistondan kelib mardikorlar ishlasin mayli nima deydi ja haligi ja, kulgili bo'lsa ham lekin fikrlaylik shunaqa mayli nima deydi hech kim tasavvur qilishdan to'xtatmaydiyu kimdir qarshilik qilmaydiyu tasavvur qiling toshkentda taksistlar oddiy ishchilar mardikorlar hindistondan kelgan yoki filippindan kelganlar yuribdi taksistlik и oddiy ishlar qurilishlar bo'lyapti hozir toshkentda bosa bos qurilishlar bo'lyapti hammasida haligi oddiy haligi ustalari deylik mayli o'zimizni o'zbeklar lekin haligi loy olib berib turadiganlar borku yani, rastvorlar toshiydigan xullas g'isht otib turadiganlar hammasi hindistondan kelganlar ishlayapti tasavvur qiling oddiy ikki yuz dollarga ishlayapti hammasi arzon ishchi kuchi tasavvur qilish mumkinmi mana mü? biz dubayga borganimizda shu narsani ko'rdik dubayda qanaqa qurilish bo'lmasin ichini qarasangiz qimtlar ishlayapti qop qoralar g'id issiq ellik oltmish gradusda issiqda bechoralar ishlayotibdi bironta arabni ko'rmaysiz unaqa cho'rni bo'lib ishlaganini xullas kichkinagina haligi kulgili bo'lsa ham aytdim tak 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 mana endi bosh o'n to'rt millionni birdan to'lash kerakmi degan o'zi aslida birdan to'lash kerak chunki o'n ikkita grantimizning yana bitta shartini esimizdan chiqaribmiz ya'ni yuz foiz pul to'langan bo'lishi kerak edi ya'ni kursimizni yuz foiz puli to'langan bo'lishi kerak o'shaning uchun e, pulni yuz foiz to'lash kerak lekin imkon qilib berganmiz e, bo'lib to'lashga ikkiga bo'lib to'lash va маksiимум uchga bo'lib to'lashga imkon qilib berganmiz azizlar hozir mana barcha abituriyentlarimiz e, uchga bo'lib to'lashga harakat qilishyapti shunaqa imkoniyatlar qilib berganmiz ana endi sizlar aytishinglar mumkin hozir ho'p mana noyabrda o'qiyotganlar уже bu yil universitetga ulgursa bo'ladi yoki hozirda abituriyentlikda o'qiyotganlar bemalol ulgursa bo'ladi lekin hozir kelmoqchi bo'lganlar qachon o'qishga kiradim degan de, de, savolni bersangiz agar biz hozir shunaqa qilganmiz agar ingliz tili darajasi intermedit darajada chiqsa ikki million skidka va shu yilga ulguramiz ya'ni sentyabrdagi o'qishga intermedia darajasida bo'lgan insonlarga biz olti oy davomida ingliz tili o'qitiladi qolgan to'rt oyida bu kasbiy ta'lim menga shogird tushish va pul topish haqida bo'ladi qolgan o'n oyni qolgani olti oyi ingliz tili ieltsga tayyorlanish bo'lsa qolgan to'rt oyi bu faqat kasbiy ta'lim pul topish haqida biznes haqida bo'ladi azizlar lekin ingliz tilidan ertaroq tayyorlanib ertaroq universitetga ki kiramiz ana endi ya'ni intermediat darajasiga ikki million skidkani va'da qildim shunaqangi talabalar kelyapti hozir ieltsdan ieltsdan e, besh olib bo'lganman yoki olti olganman deganlar kelishyapti şey besh olganlarga emas lekin olti olti yarim ielts olib turib abituriyent loyihasiga kelib o'qiyman deganlar uchun to'rt million skidka qildim azizlar ya'ni e, birinchi skidkamiz demak bu ikki million mana shu yerga yozsam bo'ladi mana shu ko'rinadimi demak birinchi skidka 2 million so'm keyingisi 4 million so'm azizlar skidka qilindi ya'ni 4 million skidka bo'lsa bu 10 million to'rt yuz ming so'm so'laysiz qachonki sizda ielts baligiz bo'lsa Demek ular uchun Demek bir xillar aytayapti, ieltsdan 6 olganman men ushe singapurski universitetiga kirib bo'lganman-ku. Ki. Xo'p, lekin abituriyent loyihasi faqat universitetga kirgizish emas azizlar biznes treninglar bor ertaga yaxshi pul topishingiz biznes yo'lidan ketishingiz ertaga bizda biznes choyxonamizga a'zo bo'lishingiz uchun ham sizga loyihasi kerak deb tushuntiryapmiz ana endi ingliz tilida nol bo'lsangizchi beginner yoki nol darajada bo'lsangizchi suhbat o'tkazamiz agar aqliy qobiliyatingiz yaxshi bo'lsa olish darajangiz yaxshi bo'lsa biz qabul qilamizda qishki semestrga tayyorlaymiz sizni azizlar sakkiz oy davomida ingliz tilidan dars o'tiladi va ielsdan dars o'tiladi qishki semestrga yozgi semestr e, se, kuzgi semestrga emas qishki semestrga demak biz universitetlar bilan hamkorligimiz bor tim universiteti bilan singapurskiy universitetlar bilan hamkorligimiz bor demak hozirgi kunda toshkentda ikkita universitet qishki semestrga ham qabul qilyapti vebsterni ham aytishdi hozir vebster bilan ham hozir hamkorlik qilish yo'lidamiz demak agar vebsterd ham bor bo'lsa уhе toshkentda uchta universitet qishki semestrda ochdi bemalol siz hozir nol darajada ingliz tilida bo'lsangiz biz bilan abituriyent loyihasida tayyorlanib dekabr oyida universitetga topshirasiz dekabr oyida qishki semestrga universitetga topshirasiz azizlar o'sha chet el universitetiga tim universiteti ham bilasizlar xabaringizlar bor biznesmenlar ya'ni hikmat aka zafar aka zafar hashimovc korzinkani xo'jayinlari ular ochgan universitet lekin britaniyadan filial qilib olib kelishgan o'zbekistonn universiteti emas u britaniyani universiteti britaniyani universiteti toshkentdagi filiali xuddi vestminsterga o'xshagan universitet ham britanskiy universitet kontrakti o'ttiz sakkiz million bizda tayyorlanib o'sha tim universitetiga kirgan talabalarga uch million chegirmasi ham bor aytgancha shu narsani aytib o'tib ketaylik bizda tayyorlanib ieltsdan ball olib turib tim universitetiga kiradigan talabalarimga uch million chegirmasi ham bor qarang o'n ikkita grantdan tashqari siz tim universitetiga targetda o'qib kiradigan bo'lsangiz uch million chegirma bor ya'ni o'ttiz sakkiz million emas siz o'ttiz besh million to'laysiz kontrakt pulini bu men tim universiteti bilan qilgan shartnomam bor ya'ni meni mijozlarimga chegirma qilib berishadi mana sizga azizlar zo'r imkoniyatlar demak kursni narxlarini aytdim bugungi o'sha va'da bergan hammasini tushuntirib berdim ana endi kimda qanaqa savol bor beringlar demoqchiman lekin vaqtimiz tugab bo'pibdi texniklarimiz hozir xabar berishyapti uжe vaqtimiz ancha o'tib ketib bo'pibdi demak nima qilamiz savol javob olmaymizmi endi demak kursda qatnashish uchun sizlarga hozir uh, mana banner chiqdi mana abituriyent ikki ming nol o'n ikkita grant siz uchun degan banner chiqdi bannerni ustiga bosing va ro'yxatdan o'ting tezlik bilan abituriyent loyihasiga qo'shiling abituriyent loyihasiga tezlik bilan qo'shiling agar siz ikki ming yigirma birda o'qishga kirmoqchi bo'lib mana shu talablarimga javob bersangiz e'tibor bering sizda ielts u olti olgan bo'lsangiz yetti yarim sakkiz olish imkoniyatingiz juda oson bu degani grant yutish imkoniyatingiz juda yam oson Man e sizda mana shuni esingizdan chiqarmasin siz uже hozir intermediate yoki qayerdadir tayyorlanib yurgan bo'lsangiz bizning o'n ikkita grantdan soha bittasini egasi bo'lishingiz uchun demak ielts ballingiz yuqori bo'lishi kerak o'sha ielts balni siz sakkiz oling mana men ham tanlayman deylik tasavvur qiling ikki yuzta abituriyentimdan o'nta sakkiz chiqdi nima qilamiz birinchi o'shalarni qaraymiz sakkiz olgan isdan va ularni matematikasini tekshiramiz liderlik faoliyatini tekshiramiz faolligini tekshiramiz kursni pulini yuz foiz to'laganmi yo'qmi tekshiramiz undan keyin yetti yarimliklarga qaraymiz yetti yarimliklarni yig'amiz qarang matematikasi kimniki kuchli liderlikdan kim kuchli faolmi yuz foiz pul to'laganmi mana shularga qarab o'n ikkita insonni yani men ajratib olaman azizlar ho'p demak mana shunaqa uh, imkoniyatlar taqdim qilyapmiz ertaroq harakat qilib kursimizga yozilsangiz shuncha sizga ertaroq imkoniyat bo'ladi mana oradan mana ikki haftadan so'ng biz faqat ikki ming yigirma ikkiga qabul ochamiz hozir ikki ming yigirma birga yana ikki hafta qabulimiz ochiq bo'ladi xolos ikki haftadan so'ng уже ikki ming yigirma bir qabulini yopamizda faqat ikki ming yigirma ikkiga ya'ni o'ninchi sinflarni qabulini ochamiz viloyatdan keladigan yurtdoshlarimiz uchun o'zimiz yotoq joylar ta'minlab beramiz muammo yo'q kvartiralar o'sha o'quv markazimizni oldida kvartiralar snimat qilganmiz va o'sha kvartiralarga abituriyentlar bilan joylashadi hozir mana hamma pocти viloyatdan bizda bor kvartirada turib o'qishadi endi qarang darslar qanaqa tartibda bo'ladi ertalab to'qqizdan kechgacha oltigacha bo'ladi asosiy o'qituvchilar yordamchi o'qituvchilar har kuni dars yakshanba kunlari meni treningim dushanbadan shanbagacha ingliz tili ielts kurslari matematika kurslari minimonika kurslari dushanbadan shanbagacha bo'ladi azizl mana hozirgi noyabr oyida kelgan o'quvchilarimiz hozirgi kunga kelib u 6 oylik programmani 3 oyda tugatishdi ishonasizmi 3 oyda tugatishdi nimaga kuchli tayyorlanish kuchli ishtiyoq shuni natijasida juda ham xursand bo'ldik shu narsadan. narsada chatni ochib olinglar. viloyatdan kuzatib turgan insonlar ota onalar bo'lsa abituriyentlar bo'lsa kelinglar ofisimizga ko'ringlar sharoitimizni bemalol abituriyent loyihasida o'qishingiz mumkin bo'ladi oddiy kurs emas e'tibor bering ielts bilan matematikani siz xohlagan o'quv markazida o'qishingiz mumkin lekin bu loyiha boshqacha ya'ni yangilangan rivojlangan usulda biznes treninglar bor motivatsion treninglar bor e'tibor bering biznes treninglarimizda bitta mavzu bor edi hozir aytmadim farzand bilan ota ona o'rtasidagi munosabatni yaxshilash degan bitta darsim bor bunda ohе ota ona bilan farzand o'rtasidagi munosabatni o'zgartiramiz xudo xohlasa boyagi aytganimdek haligi ota ona farzandidan dars qildingmi o'qidingmi o'qidingmi emasda qani bolam kechi nimalar haqida o'ylayapsan maqsadlaring haqida gapirib ber deyish kerakda ota ona farzandiga qarab nima maqsadlar qo'yding bolam ertaga bir yildan keyin nimalar qilmoqchisan ertaga besh yildan keyin nimalar qilmoqchisan menga gapirib ber desa xudo xohlasa mana shu hozir meni qo'limda o'qiyotgan abituriyentlarim bir xursand uh, bo'lib maqtanib ayta olamanki bir yildan keyin nima ish qilishini besh yildan keyin nima ish qilishini ayta oladi bemalol ayta oladi mana уже ular maqsad qo'yishni boshlashgan maqsad bilan yashaydi ular hop lekin hozir universitetda o'qiyotgan talabadan so'rang maqsading nima bitirib olaveraylik bir gap bo'lar deydi universitetni bitirib olaveraylikchi bir gap bo'lar deydi aksariyat to'qson to'qqiz foiz o'zbekistonda studentlar shu gapni aytadi bir foizi oldiga maqsad qo'yganlar дaje amerikaning garvard universitetida uch foiz talabalar oldiga maqsad qo'yib u maqsadini qog'ozga yozib qo'yishar ekan qolgan to'qson yetti foizining sakson yetti foizi umuman ha bitirib olaveran bir gap bo'lar deydi mana amerikada ham azizlar universitetda talabalar bitirib olaveraylikchi bir gap bo'lar deydigani sakson yetti foizni tashkil qiladi o'n foiz talaba maqsadim bor planim bor lekin kallamda kallamna saqlayman deydi uch foiz talaba qog'ozga yozib qo'yar ekan mana xudo xohlasa bizda abituriyentlarimiz hammasi yuz foiz maqsadlarini qog'ozga yozib qo'yishyapti blaknotlariga yozyapti yozib maqsad qo'yishyapti mana mana shunaqangi liderlarni tayyorlayapmiz xudo xohlasa azizlar mana kimda qanaqa savollar bor ofisilar qayerda joylashgan sebzorda joylashgan azizlar toshkent shaharda oltita filialimiz bor target o'quv markazini lekin aynan abituriyent loyihasi sebzor filialimizda bo'lyapti hop inshaallo rahmat o'quv markazi ochish loyihasi bo'yicha treningingizga onlayn tarzda ham qatnasha olamizmi bemalol qatnasha olasiz ofisilar qayerda joylashgan samarqanddan filialingiz bormi yo'q samarqandda filialimiz yo'q chet elda ishlayotgan yoshlarga nima maslahat berasiz qadringizni oshiring chet elda ishlayotgan yoshlarga qadringizni oshiring qimmatga ishlashni boshlang hali ham haligi qora ish qilib yurgan bo'lsangiz to'xtang bir zum bir achchiq choyni yoki kofeni damlang o'tirib hayol suring nima qilyapman o'zi agar rossiyada bo'lsangiz o'ylang rossiyada gastrobayder bo'lib nima ish qilyapman o'ylang toshkentga kelib ishlasangiz bo'ladi toshkentga kelib biznes qilsangiz bo'ladi harakatga bog'liq aizlr nechi yoshdan kurslaringizga qabul qilasiz kurs. aab arab tili kurslarimiz bor o'quv markazlarimizda bemalol arab tili bor turizmga topshirmoqchiman zo'r juda judayam zo'r soha turizm onlayn darslarga qatnashsak bo'ladi shu botga yozing konsultantlarimiz mana hamma joyga bizda nomerlarimiz bor call center nomerlar telefon qilinglar telefon qilib yozilinglar qanday mana hozir rivojlangan jamiyatdamiz azizlar instagramga kirsangiz ham telegramga kirsangiz ham youtubega kirsangiz ham bizni nomerlarimiz bor yoki mana hozir mana abituriyent degan banner chiqdiku o'shani bosinglar nima bizni nimalarimiz telefon qiladi yoki mana o'zi nomerni chiqarib qo'yishgan ekan mana ikki yuz nol yetti o'ttiz yetti mana shu nomer orqali bemalol bog'lansa bo'ladi o'ttiz millionni talaba bemalol topadi azizlar o'ttiz millionni bemalol topadi mana shu loyihamda o'rgataman o'ttiz million topishni işte. unaqa katta tekstni o'qiy olmayapmanda bo'lyapti katta rahmat hop yoshim yigirma to'rtda loyihangizga qatnashsa bo'ladimi keling gaplashib ko'ramiz aksariyat yigirma to'rt yoshlilarni olmayapmiz loyihaga chunki miya qotib qolgan уже o'qimaydi ular o'shaning uchun imkon qadar o'ninchi o'n birinchi sinfni olyapmiz biz o'n to'rt million ota onamiz emas o'zimiz yo'q endi hech bo'lmasa ota onangiz yoki e qarindosh Yok urug'ingiz yoki qo'ni qo'shnidan kimdandir qarz olib turib bo'lsa ham shu loyihada o'qiydigan bo'lsangiz ana shu qarzingizni ishlab topib uzishni o'rgatamiz kimdandir investorizdan investorni toping agar imkon bo'lsa uchrashiring biz bilan olib keling ofisimizga sizga pul tikmoqchi bo'lgan insonni olib keling o'zim shaxsan o'zim suhbatlashaman va sizni kelajagingiz uchun sizga qarz berib turadigan insonni toping xolangizdir ammangizdir amakingiz tog'angizdir balkim qo'shningizdir yoki o'rtog'ingizni otasidir sizga yordam berib tursin siz o'sha pulni ishlab topishingizni o'rgatamiz kelajagingiz uchun kimdir sababchi bo'lsin ertaga siz o'shani insonni farzandiga yordamingiz tegar nevarasiga yordamingiz tegar qaysidir joyda sizni ham yordamingiz qaytadi kimdir sizga yordam berib tursin shu pul nuqtai nazaridan sizni ham yordamingiz tegadi lekin universitetga kirishga azizlar universitetni pulini to'lashga o'zingiz harakat qilishingiz kerak yoshim yigirmada meni qabul qiladi albatta qabul qilamiz yigirma yoshilar qabul qilamiz demak shu yerda to'xtatishga majburmiz vaqtimiz juda ham o'tib ketdi demak barchalaringizni de, ajratgan vaqtinglaringizga rahmat sog' bo'linglar vaqtinglarga rozi bo'linglar biz ham bergan bilimimizga rozimiz bugun nimadir o'rgangan bo'lsangiz hayotingizda qo'llay olsangiz xursand bo'laman kimnidir fikrlashini o'zgartirgan bo'lsam kimnidir hayotga nisbatan qarashini dunyo qarashini o'zgartirgan bo'lsam maqsadimga erishdim degan umiddaman bugunga ajratgan vaqtim behuda ketmagan deb hisoblayman demak azizlar kurslarimizda treninglarimizda sizlar bilan ko'rishish nasib qilsin sog' bo'linglar salomat bo'linglar